Çünkü savarızga ben cevap veremiyim ben de. Koşullarını bilirsem, ayta kuldurşun ayta ben başarandı bilişmiyette. Kızlar zorluydu degen. Mişmişle zorlagan degen mi? Mişmişle tarqalgan ekan. Bak, anca hucaladı bu bir de boşa kışlağı degen. Boş kutay yürüm ama. To'yxonada quloqingizga gapirgan odamni bir urib yiqitib qo'ygan ekansiz-da. Ha. Quloqingizga nima degandi o'shanda? Pulga ham urishgan ekansiz-da. Ha, mana qoshlar ham tikildi. Mushotganda ham menga tegmagan, mikrofonga tegdi, mikrofon tishimga tekkan. Shuningdek, vahim bo'lib ketgan kolonkada dup etib olib, men shunaqa urgan bo'lib qoldi-da endi. Qulog'i kesilgan polkovnik. U hozirgacha eslab yursa kerak. Men ham shu sutlargacha bormas. Bo'lishgan. Men to'yxonangizda majburiy ijro buyruq tortib olgan ekan. Abjon Qo'qonovligim sal ularda nima qilsa kerak desam, yo'q. Kelib sotiladi deb yozishdi, o'chirg'izdim. Yana sotiladi deb yozishdi. Qishloq hayron, kattalar nima unaqa bo'lyapti? Rahmat dushmanlarim. Rahmat dushmanlarim. Onu qilganlar o'zi qamalib ham ketdi. Chora ham ko'rildi unday odamlarga. Farg'onada eng qimmat narsa nimada? Onam rahmatliydi. Shu yerdan itar o'rgan. Onam boshda tugunlari bilan shu orqaga tistarlik yiqilishgan. Kamazni bor urib og'onat yuborganman. Jiguliydan. Yiqalaysizlar. Yiqalaysizlar. Gapirsam o'pka to'ladi. Endi Assalomu alaykum, e'tiboringiz Markazli Intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Biz Farg'ona viloyatining Oltariq tumanidamiz. Bugun rahmatli Oxunjon Madaliyevning shogirdi ular tarafdan Jackson diye nom olgan xonanda Abdujalil Qo'qonov bilan intervyu qilamiz. Oltariqning aynan shu joyida bir narsa e'tiborni tortdi. Kelingda. To'g'risi bir kun avval, ya'ni shu Farg'onaga kelganimizdan keyin Oltariqqa keldik. Oltariqda juda ham ko'p sher haykalini ko'rdim. Bugun Abdujalil Qo'qonov bilan intervyuda aynan nimaga Oltariqda bu darajada sher haykali ko'pligiga oydinlik kiritamiz. Aniqrog'i shunga ham oydinlik kiritamiz. Beradigan savollarimiz juda ham ko'p. Demak, biz bilan bo'ling, ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Shukr, shukr, rahmat. O'zingiz bormaganingizga mana qidirib. Rahmat, juda ham xursand bo'ldim. Mana eshitib, kelganlar deyishib. Boshimiz osmonga yetdi. Boshingizlar omon bo'lsin. Mana shunday ijoddan, harakatdan to'xtamanglar. Ilohim, bizni yaqindan san'atkorlarni tanishtiradigan sizlar. Rahmat. Chiroyli bir nima ochgansizlar.
Fakat faiz dilemiz, omad dilemiz. Şimdi bugün gapiraman deb o'tirgan bo'lsangiz bo'ldi. Ha, albatta endi. Men har doim tayyorman. Rahmat. Savollarim ko'p, shu uchun o'sha asosiy savollardan boshlayman. Hammasi asosiy. To'yxonada quloqingizga gapirgan odamni bir urib yiqitib qo'ygan ekansiz-da. Ha. Quloqingizga nima degandi o'shanda? Ancha yillar. Bitta qo'shiqni mendan shu baqirib qattiq ovozda iltimos qilgan qulog'im chaqirib yuborgan shunaqa chingillab ketgan. Ha. Quloqda og'rib qolganmi? Ha, quloqqa shunaqa qattiq aytgan. Shu aytayotgan ashulamni ham so'zini esdan chiqarganman. Keyin shunaqa quloqqa bir qattiq udar bo'lgan. Ha. Baland ovoz bilan qo'shiq so'ragan. U bir ikki marta so'radi, bo'pti degunimcha ham qanoat qilmasdan bir ikki kelib yuborgan. Ha, nimadir so'kkanmi yoki so'kmagan? Yo'q, so'kmagan. İki marta quloqingizga nima qilgan, keyin oxiri? Ha, shu baland gapirganda shu urib yorganmanda shu quloq chinqirib ketgan haligi. U nima bo'lgan uning ahvoli? Yo, uni keyin olib chiqib ketishgan. Keyin nimaga? Uni dartradan oxir urmayman, dartirmidan oxir urib. Shunarli. Nima bo'lgan? Bu informatsiya qayerdan sizda? Yetib keldi-da. Xo'p, qancha yillar bo'ldi endi? Pulga ham urushgan ekansiz? Yoshligimizda endi haligi qiziqish. Qanaqa bo'lgan endi? Menga juda ham qiziq bo'ldi-da. Chunki kamdan-kam xonandalarda bunoqa istoriya bor-da. Ha, endi o'zimiz shu yurtimizda shu vokzalda bir so'm deylardim-da, bir so'm urushib turardik. Sababi shu mayta vaqt kelguncha maqsad ustuvosh qilish bo'lgan. Shu chiroyli forma olish uchun ishlamaganmiz. O'sha paytlarda janjal qilib, urushib-urushib pul yo'q, ustuvosh qilinganda. Faqat urganmisiz yo? Men urardim. Faqat. Faqat. Kaltaga kelgan vaqtingiz bo'lmaganmi? Yo'q, kaltaga esa men bari urardim-da. Qanday qilib misol uchun? Chunki menga pul kerak bo'lganda u paytda. Shu darajada muhtojlik qiynaganmi oilangiz? Yo'q, muhtojlik emas. Bu hamda hobbimizmi endi qiziqqanmiz-da o'zimiz janjal qilib maqsad endi nomimizni chiqarish ham bo'lgan. Asosiy maqsad shu haligi to'polonchi, urushqoq deyilgan gap kerak bo'lgan. Nomingiz chiqqanmi haqiqatdan? Ha, hozirgacha chiqib yuribdi. Yo'q, misol aynan jang, jangchi deb, ya'ni urushqoq bir nimadir laqablari bo'ladi. O'sha yoshlikda janjal qilib yurganimiz ta'siri bor. Sab mana san'atkor bo'lganimizdan keyin ko'pchilik akangga borma, urib qo'yadi, jim tur, qo'shiq aytyaptimi, eshitib turaver. Degan gaplar hammasi quloqqa kirib turadi, to'ylarda ham, tadbirlarda ham. To'yda ham bo'lganmi sizga haqiqatda mana bu holatdan boshqa holatdan? Deylik, kimdir kelib yoqingizga osilgani yoki boshqa. Endi ha, una una qala. Farg'onadan boshqa joylarda ham to'yda bo'lasizmi? Unaqalar ko'p bo'lgan. Misol uchun. Misol uchun o'sha yaypandachi men tushunmasdan to'yda egasi bir mushot yuborgan, keyin men tushunmasdan oyoq otib yuborganman. Oqibat nima bo'lgan natija? Oqibat endi ular kechirim so'rashgan, uzr aytishgan, tushunmovchilik bo'ldi deb. Shu bilan keyin bosdi bo'lgan. Men haligi shunaqa bir o'zimdan kelib chiqib gapirib qo'yaramanda qiziq bo'lsin. To'y tomosha qilib turganlar uchun ham qiziq bo'lsin o'sha to'yxonani jarayon deb turib, ha bo'ldi endi o'ynayveramiz erkak kishi. Endi ayollarga bering desam, u meni gapimni noto'g'ri tushunib kelib mushot yuborgan. Mushotganda ham menga tegmagan, mikrofonga tegib, mikrofon tishimga tekkan. Shu haligi vahima bo'lib ketgan kolonkada dup etib olib, man shunaqa urgan bo'lib qoldi-da endi u mikrofon nimasiga. Keyin men ham duplatmay ovoz chiqarmasdan oyoq otib qo'ya qolganman. Armiyada bo'lgansiz-da chunki. Armiyadan o'tganmi bu yoki ko'chada urushlardan bo'lgan bu qanaqadir bir jang qobiliyat desak? Endi baribir zotdan kelib chiqaradi, chiqadi. O'sha dadamlar ham, biz dadamlar ham shu urushqoq bo'lgan ekanlarda. Shu qishlog'imizda, yashash joyimizda hozirgacha gapirishadi. Dadam shu janjalkash bo'lgan. Endi qonda bor deyladi-da. Undan keyin akamlar, amakimlar, biz Qo'qon polvonlar zotidanmiz. Biz opoqlarimiz kurashchi bo'lgan. Hali yug'on suyaklar deyiladi. Dadamlar ham kurashchi bo'lgan, amakimlar kurashchi bo'lgan, akamlar. O'z biz ikkita o'g'ilmiz, shu akam kurashchi. Shu qondan o'tgan shekilli, jichari qiziqqonligimiz ham bor. Endi mana hajlarga borib kelganimizdan keyin
katta bo'lganimizdan keyin, yoshimiz ulug'igandan keyin tushundik. Hozir iloji boricha xo'p deymiz. İlacı bu mesela? İlacı bu mesela, şimdi tatipka çakıramız. Kul ketadi, yok ki... Bu bari saklanan kalıdı çünkü? Kalıdı bu hali. Karakteri bilenen bağlıdı bu? Bizde şuna kadarsa var. Biz... ...nahaklı idiyomunu görüyoruz. Bu ne yapıyorsa, ben hiç kaçan arkaya kaçmayayım. Ahirgi marta kaçan kul ketip kaldı? Ahirgi peyde... Üç-dört yıl uyağda buldu da. Ne buldu şimdi? Biz oğullar bile kışlarda yaşayacağımız için çüşüm mutlu topalan bu genekten. Ben şu bastı bastı kılamandı bağırıp. Uzmamışa cancalı şekeri ketip kaldım. Ya yakışı bir ön törükşü bile uğruştum. Yok, buruşuyor. Ha, bana koşlarım tıkildi. Yakışı yine cancalı buldu. Şu, şundan keyin. Bollarga aralashmaydigan bo'ldim. Qo'rqqanimdan emas. Ne qarasa biz yoshimizga, aytaman, gaplar quloqimga kirib turibdi. Hojisiz yoki yoshingiz ulug'ib qoldi. Bu narsalar yarashmaydi. Kim bilan olishyapsiz? Sizga to'g'ri kelmaydi degan gaplar juda ko'p quloqqa kirdi. Keyin ko'rgani kelganlarda ham shu gaplar bo'ldi. Yoz bo'lganmi? Yo'q, yo'q, yoz bo'lmagan. Umuman sudga berishmagan. Yok yok, bu kadar mesele var. O şey cevabı öyle hal bugün. Yani barbur ular taraftan birinci çıkkandı bu macera, doğru mu? Şimdi başlamıştık. Şimdi karşı iki koldan çıkardıydı. İki otomandan ama ben geçenime bugündü bilmiyorum ama okullardı orası da. Benim bastı bastı kılamandı barıp. Hele kızı kanlıgımız ayıp ettim. Şu kırpit kalın ya, şu cancarı ya. Şuna kadar tutuşuyorlar, sanatkarlar bilen bugün mü? Siz bilen başka sanatkarlar ortasında? Yok, yok, yok. Bu mu? Biz sanatkarlar bilen, hemen bilen bana kurup duruşken mesela bilişerdi. Şu Azad Bey'den tartıp, hemen şu Hüyasa kemi, bana ustazımız, Hoca kemi, Şehre kemi. Hemen sanatkarlar bilen bana Farhat, Sarban Guruhu, Alişehir, Sardar, Nahram, hemen kurup. Hem hası bilen inabız, bir de ailedeki görüşken deyem, şuna kadar açık çekre bilen. Uzumda bir cigallerim, katta bulsa, ekem de bilemem, küçük bulsa, ukem de bilemem hem hasını. Ne fakat icatta, şu hayat deyem, şuna kadar. Ukem onu da, ekem onu da korup, mamul akılamız. Daha da şükür, şüphet geçer. Sanatkarlar bilen, sarımanıya varmıyor. Harbiy xizmatda bo'lgansiz, Polshada? Albatta. 2 yil. Birinchi Estoniyada 6 oy xizmat qilganman. Tayyorlov unaqa uchibka deyiladi. Undan keyin Polshaga o'tganmiz. U paytda xizmat qattiq bo'lgan, to'g'rimi? Albatta. Nima xotiralar qolgan endi u yoqdan? Endi til bilmagansiz baribir. Til bilmasdan borgansiz. Yo bilganmisiz tilni? Yo, bilmaganman. Boshida Veni desa Vedro borganman, Vedro desa Veniga borgan paytlarimiz bo'lgan. Endi tushunsak ham gapira olmaydigan holatda borilgan armiyaga. Tushunib ham to'liq tushunmaganmiz. 5% ruschani bilib borganmiz, lekin 50% o'rganib qaytganmiz. 2 yil mobaynida undan keyin kelman Rossiya shahrida ishlaganman. Novosibirda borib ishlaganman. Jigulida o'tdi? Ha, birinchi Novosibirga Savda bu içe var gelmek için. Jubilee Zavut'ta Taliyatı'da, Novi Taliyatı derlerdi. Samara'da. Diyordu, Zavut'ta işle gelmek. Ne makı gelsin şey Jubilee Zavut'ta? Ben bitti orka back, şu bitti bolt katırıp. Ötkü zor uğrardım kanverden şu maşinalarda. Bu armiyeden kim bugün, doğru mu? Armiyeden kim bugün. Yani ki o işe kogansız de bu arada? Armiyada o işe var işini sıkıyken nariyat koyuluyken de. Şu varışını sıx zalga desa yani düşünmeyemiz varışını sıx şu pişirip sinirlerden anaka joylara geldi desem ne kalsam bir 10 kişi çıkıp alırdı 10 topu aldı ki benim hoş gidip oraya 10 kişi bir pasa hemen iş çıkıp da şeyimiz dedi uşa katarga ben hem de trupa men desem bu dedi 11. 12 tane adam alırken lakin tanımsız işleyse gendi etti şunun için kop adam alınırken Zal geldi şüphelim yetiş için işte tuttu adam olsa bu varışınız yok. Bu şu okat taşı, baçoyla da kayıtlar okuyla maç tanımsız. Bu şette ki
Estonis Power. Ну, это ведро принеси, деді. Ким өзімге өзім ведро неме екен енді? Неме деген екен, ведро, ведро деп. Айнал юрып па, оша, оқат пішырады оған жайды, оша варишни сехта. Өзімге өзім дәпір еппен, да. Ким, нашол, нашол, деді. Үмде қылы, я хамас, я яғымас, мүмде қысам, о, зады вер, деді. Zadı verdiğin düşündüm. Eşiydi arkası. O maytapetler diyem. Zadı ver. Çık taşkara gel diye narsala. Kaytarlı turlar tabi sözler. Ya zadı ver dedi. Znaçın eşiydi arkası diye kendim. Borsam menge çekim durun op gitken eken de. Kiyin itte bitti kran turup da şilayın tıkıl yan. Uşa varış sıktı yuvadı oğan şilayın. Şilayın Rusçası ge. Vedir ödür eken de. Ne kulumge uğradım. Şimdi bakmadım ha. Hali hiç hayotda chiqmagan ekanda o'shlarga turbadan. O'shani tortib chiqarib olibmanda, vot vedro deb olsam, shulay bor. Na tebe vedro deb, taz etib shulay bilan. Bitta qo'ydi o'sha birinchi borgan yillarimiz. O'sha uchepkada. Kim shulay ekanda, dedim. Shu bilan keyin o'sha venik bilan vedroni chiqsa, farqiga bormay yurdim, yurdim. O'shalarda chiqib qiynaldim. Кин веник алып кетсе, ведро барганман. Оша ре кеткенге веник деп турып. Яна армияда канака кызык халатлар болган. Армияны да ар күн кызык болар, да ар күн бир умуман эсилден чыкмайдыган. Эсимден чыкмайдыган халатлар эди. Ма шу русчаларга чак кыйналып, эстен чыкмайдыган шунака болган. Атты хизмат жакшы кылганбыз. Кийин мен Польшага барганымдан кийин ettekin Farih Mahir var mı? Soçala doğanlar. Hmm. Bu şey grupta da aborganda soraldı ki ben dedim. Ben hayatımda olma geldim. Lekin hayalimda sartaroşmanda soçtu zor alaman. Hmm. O karışıyor dedi. Nema ket oldu dedi. Kekras dedi. Şu Farih Mahir ketken dedi. Sen dedi haptani iki günü de Grajdanski çıkıp jildomda hafsirlerde hmm. soçunu olasan. Ailesini, oğul kızlarını saçını alasan. Smoj dedi, ha, magu dedim. Ne vardı, koyuldu, indi. Ben hayatım doğma gelme. Çaske koyuldu. O şey, sapiyorda hizmet kıyam bizde. Vızvot bugün. 13 kişi, 14 kişi. Ya kırı barmak. Davay dedim, etet. Pastel dedim. Etet. Nojisi davay neydi dedim. Başına akılıp, uladı otur, kızıp. Manahine akılıp. İyi ha kızı vakı isimge çıştı. Ki soçlarda alıştı, başladım. Bırakı bilmesin lege. Bilmiyim ha, ama yanma. Yıkı ol yapma. Ahırı şuna kadar usta bulup gittim ki pilot kasırım da kıydırıp durup yanına gış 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 alttırıp çıkavaradı o halatta kadar şuna kadar ustasıya inanıp gittim. Usta bulup gittim de hakika. Kim bir tursam seni dedi, balkonu dedi, Timofey nemege çakır yaptı ştabka dedi. Ki harashu dedim ki borsam men sochimni olishim kerak. Davay ashqal dashqalini olib kelgin dedim. Qizillab bordim, pastel oldim. O'sha qaychini oldim, haligi mashinkam bordi, mashinkani oldim. Palaylardan surishtirib olib kelgizilganman bitta mashinka. Endi sochni olyapman-da tillab ketganman. Qo'rqib. Balkonni sochini endi olishim, qo'rqib, hayajon. U hayajonni ichida keyin mana bokini olaman deb bunday qaychini tiqibmanda uchiga qaramabman. Unda kessam sochdi quladi, ikkiga bo'lib qo'ydi. Makka mushov olganman, qo'yib yubormayapman-da, bu yog'ini tarab turibman. Qulog'ini chimdi olganman. Qo'yib yuborsam qochib, ichida olib qolarsa chiqib ketdi bitta kessam. Makka chimdi mushov olganman. Pusti diye at koy var ki diye at yapma. Tavaş balkonu diye yapma. Karışma. Hani sen bana Rusça anlıyor da o zaman Rusça yapar olmayan kaldı. Ben maaş etmiş o adam ben. Birinci ne diyeyim hani ki kulağda lakatır değiller mi ki? Ne diyeyim hani ki ne yapan der Rusçası ya. Birinci atrafı bu tip türü ben. Mehmet alışım gerek o. Sekin iştirmezden.
Taş falan. Lakatı derjiydi de turban. Bir ondan uçup gitti oramanda ki un lakatı dedi. Uçuşundu da bana. Tavuk. Biz anı dalada işlemir yağımızda. Lakatı, lakatı dedi. Dalı kulağa gittilerdi. Ben kulağda lakatı dese gereydim. Taş falan dedi ki lakatı derjiydi yani duvar yanına. Alıp şap durdum. Kim ne yapıyordu? Ki mekkem çımdı olup durdum, durdum. Kim bu durdu? O ne kadar kulağı yarmıyor adam diye. Koydu kulağı koşup ikiye bölüp öpente. Şuna soktu indi, ne mi desen dedi. Tam kabası koydu. Haa, kim maaşında özü kuşatık buydu, muş etti. Bana hine kıyancı çoğuradı. Özü alıp olurdu muş. Bana işte durup, mağnemde tekiz kesip koydum. O kulağdan ikiyim. Biz oxirgi paytlari shu bu kesib qo'yishim kerak bo'lgan joyda quladi ikkiga bo'lib qo'ydim. Jazo bo'lmadimi qanaqadir? Yo'q, jazo bo'lmadi. Endi tushundi. U nima desa dedi, men tushunmadim. Men bir joyga jo'natsam, tushunmasdan bormadim shekilli. Shu. Qalam. Yo'q, o'zbekcha qilib chiqib ketilaverdi. Haqiqatan o'zi kutilmagan voqea ekan. Shu quladi, ammo İçinde ak çıkar eken de. Böyle katlı cöy var. Şimdi kesiyiz, kan çıkmasına ap anlaşa görünüyüp dururken ki kan çıkar eken. Kulağı diyen kan toktaması eken. Ya ki gürgütme bir nesap var eken. Uçtum diye, kıpırayı da kalsın acırat durup. Kulağı diyen koydum. Palkonik kulağı geldi yakalım. Kulağı kesilgen palkonik. Bu hazır geç kesilir bir şey gerek. Yakşı yine kesken mi? Hayat, hayat mesela değil mi? Hayat mesela indi. Ula ölmeydi. Xo'p, Jiguli zavoddan keyin O'zbekistonga qaytgansiz-da? Ha, qaytganmiz. U necha yil ishlagansiz yo'q? Yo, hatto men yil ishlamaganman. Men asosi 93-chi yildan Novosibirga ketganman. U yerdan hech qancha ishlamay kelganman. Novosibirdan yurganman, Lensk rayonida. Ata savdo qilardim men o'sha aldashtirishda boshlaganmiz. O'sha o'raydi mag'zini biz mindal deb satardik stakanlarda, tashqarilarda haligi ichkariga biz qo'yishmas edi, chunki hali o'zlari tayyorlab sotganlar uni. O'zimiz chaqib, tayyorlab, bitta olib ketilardi. Yong'oqni chaqib, mag'zini olib ketilardi. Shu dana chaqib, mag'zini olib, o'raydi mag'zi desak olmaydi-yu. Mindal, mindal deb shu bodomni mag'zi qilib, stakanlab sotib yurilgan. Qancha payt shunaqa qilib yurganlar? 95-chi yilgacha.
Demek yaxshigina kelishgan ekan sizlarda. Keyin qaytgansiz. Qaytgan. Nima uchun qaytgan? Savdo bo'lmaganmi? Ya savdo bo'lgan. Endi meni ishim u masjidda. Men mondayda Anor Kori konkursi bo'lgan. Toshkentda. Shunda qatnashgani borganman. Olma otdim ortingdan bir qayrilib boqsang-chi degan qo'shig'imda aytganman. Nechanchi yil endi bu? Bu 93 yil. Shunda rohatda qattiq avariya bo'lib ketganman. O'zim rolda bo'lganman. Kamazni borib urib og'anatib olganman. Jigulida. Kamazni og'anatib olganman. Kamazni men og'anatib olganman. Jigulida borib urib, orqa baloniga urib. Satrazina bo'lganman. 17 yarim ball satrazina olganman. 2 kunda o'zimga kelganman. Doktorlar, shu xodimlar kelib mendan nima olish uchun so'rasa, angrendan man durar ekanman-da. Men orqamga qaratib angrenga borib shashligimizda qorin to'xlaymizni borib urganman-da. Shunga nimamga angren yozilib qo'ygan. Bektemirda banzada yotganman. Rahmatlikda Hopiz aka degan ismlari Hopiz. Hopiz aka degan akamiz menga e'tiborda bo'lib qarab o'zlari o'sha shofyor qamalib ketmaslik uchun na to'g'ri burilganda mana ikkinchi palasadan burilib meni yo'limga turib qolgan. Men o'zim yo'limda bo'lganman. Shu yaxshi davolanmasdan chiqqanman 1-7 kun 8 kunda. O'shani hisobga olib. Undan keyin meni quloqlarimda shum paydo bo'lib qolgan, bosh og'riqdan qolgan. Shunga havo almashtirish uchun Rossiyaga qatnalgan. Buni kim bitta doktorimiz tavsiya qilganda shu havo almashtirib o'shalarda bir aylanib kelsangiz bir boshqacha bo'ladi deyilgan. Lecheniyasini ham olganman. Ham sayohat ham tijorat deganlardek mana shunaqa bekar yurmaydi deb savdo ham qilingan. Undan keyin men san'atkorman aytishim kerak deb 95 yilda boshida qaytganman. Quloq joyiga kelganmi? Quloq joyiga kelgan. Chunki baribir qo'shiqchi uchun asosiy eng asosiy qullarimda shu avariyadan keyin ham ijodni to'xtatmasdan aytganman. Bitta to'yda shang'illab quloqimni eshitmay nima g'alati bo'lib qolganmanda. Bosh tinimsiz og'riradi. Keyin borib havo almashtirib yaxshi bo'lganman. Oxin akam deyiladigan shoirimiz, akamiz, ustozimiz Shuhrat Ahmedov. Keyin 95 yil shu meni ovozimni, talantimni, yurish turishimni hamma yoqdan ko'rib yurib, surishtirib, o'sha boqsa bo'ladi deydi-yu, hali eskilarimiz gap bor. Shuni qo'shib chiqsam, tayyorlasam bo'ladi degan nimada, keyin Oxin akamdan shoirlari menga o'tgan. Shuhrat Ahmedov. Bu kishi bilan ham ancha qo'shiqlar yaratganmiz o'sha sochingni o'zimni osaman, ayolni xuniga bo'lmaydi, olib taqiz. Sevsam ko'zingizni sevdim sizni emas. Mana shunaqa qilib bir 50-60 ta qo'shiq bilan yaratganmiz. O'sha paytlar. Ham shoir, ham bastakor. Ammo asosi bir bizni kollektivimizni yetakchisi bo'lganlar. Shunaqa bilan 95 yil yana qaytib sostav tuzganman-da. Jekson Boy degan nima deydi, laqab deydimi? Laqabda endi. Laqabni Oxin aka rahmatli bergan ekanlar. Uni tarixi qanaqa bo'lgan? Uni tarixi o'sha aytdim-ku, o'sha Rossiyada ishlab yurgan paytimizda Tolyattidan kelganimda. 93 yillarmi endi? Yo'q. U 87 yillar. 87 yillar. U 87 yillarda. Shu Tolyattidan kelganimda Oxin akam qo'shni qishloqda xizmatdalar ekan, to'yda. Endi biz uchun haqda yashab yurgan uchun to'y qizig'u bari o'zbekni to'yi. Ko'pchilikni ko'raman. Uni ustiga Oxin akam xizmatda ekan deb Oxin akamga muxlis bo'lganmiz o'zimiz. Birga katta bo'lganmiz, bitta qishloq, bitta mahalla. Keyin ko'rganim bordim. O'sha hali sezon ekanda endi san'atkorlar sezon deylar ekan. Mana endi san'atkor bo'lib endi o'zimiz ham bildik-ku. Asaligi har kun xizmati bo'lib turgan payt charchagan ekan. Oxin akam rahmat, juda bir odobi ham zo'r edi. Gaplari ham shirin, mayin, muloyim bo'lib aytyapsizmi deyishdi. Bir yo'la choy ichvolay, chiqib bir-ikkita ashula aytib bering, aytayotgan bo'lsangiz, bolalar yordam qiladi, chalib beradi. Ular bilan bir maktabda o'qigansizlar mana? Bitta maktabda, bitta katta bo'lgan. O'zi Oxin akamga qiziqib san'atkor bo'lganman-da. Oxin akam har maktabda hali tadbirlar bo'lardi-yu, shunda ashulasa men ham aytaman deb turardim. Qiziqish shunda bo'lgan.
sanat yo'nalishida nimada o'qilmagan. Mana endi majbur bo'lib. Hozir talabasiz. Vaqtda keyinroq to'xtalamiz. Shu insonlarni havas qilib qo'shiqchi bo'lganmiz. Keyin chiqib aytib orada endi etar gun diskotekaga borilgan Rossiyada hali break o'yinlar, shunaqalar bir modalashgan payt edi. Ki ashularni aytib birola fayz olay dedim-da endi. Musa bo'lsin. Shundan kelganim bilinsin deb mikrofonni o'sha mikrofonni olib haqtichda aytishdan birinchi men boshlagan bo'lsam kerak deb ham o'ylayman. Yurib, ha? Ha, yurib shu bemalol tortdimmi? Bor mola bo'lmay turaverardi-da, chunki hali xonakalar demak bir joyda turgan. Ha, bir joyda torch olib aytilgan. Ularda shunaqa bo'lgan. O'sha paytda men mikrofonda olib yurganimda hech kim aytmagan. Odamlar ichida. Ha, endi atrofda aytishgan bo'lishi mumkin, kimdir. Men uni bilmayman. Lekin shu o'zimizning yurtimizda, o'zimiz turgan joylarimizda birinchi mikrofonda olib bemalol haliga ishonch bor. O'zimizga duh bor. Armiyadan kelgan. Armiyadan kelganmiz, duh bor. Mana shunaqa bilan aytib keyin brekka ham o'ynab yordim. Yana dohlar. Xalq ichida. Xalq ichida. Men boshqacharoq tasavvur qilgan ekam. O'sha qanaqa kravat dedik-ku, o'shani ustidami deb o'ylagan. Yo'q, yo'q, men aytib o'rtaga bordim-da. Hamma o'ynab turibdi. Shunday bar san'atkor borgandan keyin qo'shiq aytib davr ochiladi. Ilojsiz davr ochiladi-yu. O'sha yerda keyin mikrofonni qo'yib, o'sha brek o'yinlarga o'ynab, barakam mikrofonni oldida choy ichib turgan odam undan turib kelib dedi, o'zbeklar Jackson dedi. Bugundan boshlab Jacksonman dedi. Keyin yanacha turib, ha bo'pti, Jackson sizga g'alati bo'yapti, o'zbekcha bu Jacksonman bu deb turib, xalqni kuldirdim deb shunaqa xalqni o'ziga totib olish nimasi bor edi o'xin akam dedi. Jacksonman dedi, Jackson bugundan keyin dedi. Shu mana shu ismga aylanib ketib chaqirib kelganim, Jackson aka deb chaqirib keladi. To'yga xizmatga borsam ham Jackson aka mana oshlarni aytib bering, o'ynaylik deydi. Ismga aylanib ketib qoldim. Men uchun kim Jackson desa, dedimda hayratlanib qaraydigan holat bo'lmagan. Takmaydi. Xafa ham bo'lmaysiz, to'g'rimi? Yo'q, bo'lmagan. Bu payt endi yosh bo'lgan, hozir aytishlar ham xafa bo'lmaysiz. Yo'q, hozir ham aytib turganim. Ko'pchilik endi hoja aka desa, ma'zur bilab jala aka desa, mana bir Jackson aka dedi, keyin yonimda Jackson aka demagan. Unaqa degan deb aytib turadi, baribir xafa bo'lmaydi. Qarangda Oxin akalari endi Oxin akani o'zini deylik ta'sir doirasi shu darajada keng bo'lganki sizga Jackson deganlar shu bilan sizda bir laqab, ya'niki bir taxallus deylik, bir paydo. Endi mana xalqni e'tiborli odamlar bir narsa desa o'sha tarqab ketaveradi-ku. Hozir ham bormi shunaqa ta'siri kuchli xonandalar Oxin aka singari? Mana sizni qaysidir ma'noda yo'lingiz ochib berganlar-da bular. Shu taxallus bilan, shu nima bilan misol uchun olib kirganlar qo'lingizdan o'sha mana mikrofon berganlar. Shunaqalar hozir ham bormi? Endi ta'siri kuchli bitta gap aytsa ommalashib ketadigan xonanda. Sizningcha-da endi. Menimcha endi bilmayman, hozir hamma haligi ijodga sho'ng'ib ketib, kim yaxshi, kim yomon, kim ijod qilyapti, kim qilmayapti bilolmaydigan darajada bo'lib qoldi-da hozir hayotda. Mana shu qo'shiqchi deb u paytlarda sanaliq bo'lganda, mana Oxin akamlar paytda Muqir akam rahmatli bo'lgan, G'iyos akam bo'lgan, Nurdin akam bo'lgan, shunaqa bir sanaliq Yulduz Usmonova bo'lgan, sanaliq bir san'atkorlar bo'lganligi uchun ularni har bitta gapirayotgan gapiga xalq ham quloq solib turgan, har bitta gapirgan gapi chiqib ham ketavergan zapislar orqali gap. Birovni 2 yosh baxtli bo'lgan, bular sevishib turmush quryapti, xudo xohlasa baxtli bo'ladi desa ham o'sha gapni ham yozib olinaverganda. Hozir endi bunaqa gaplarni birov yozib olmaydi-ku. Lekin shunaqa ijodkor, harakat qilib turganlar juda ham ko'payib ketdi. Ajrata olmayapmiz-da hozir. Hozir ahamiyat qay darajada xonandani, qo'shiqchini? Kimlar hozir aytyapsizki, avval yozib olingan, to'g'rimi? Ahamiyatli bilishganki yozib olingan. Lekin hozir u payt texnika kam bo'lgan, telefon bo'lmagan. Hozir hammaning qo'lida telefon. Hammani, hattoki bizni intervyu oladigan kameramizdan ham kuchliroq kamerali telefonlar bor, hattoki. Yo, u paytda men demoqchimanki, o'sha san'atkorni gapirayotgan gapi ham xalq uchun qiziq bo'lavergan-da. Oddiy tabrigi ham qiziq bo'lavergan. Shu ashulasining orasida bitta narsa deb gapirgan bo'lsa ham o'sha ham qiziq bo'lavergan. Endi hozir
bu narsalarni bilmayman. Eshitib yurgan oddiy xalqqa hech ham qiziqi ham qolmadi. Chunki har kun telefonda har xil yangi gaplar, san'atkorlar shu bir-biri bilan olishgan yoki boshqa kasb egalari. Bunaqa narsalar uchun xalqni to'ydirib bo'ldi. Bu xalq uchun bu narsa qiziqmas. Hamkasblaringizdan shu janjallari, ya'ni o'zaro olishuvlari sizga qanaqa ta'sir qiladi? Hamkasb-ku bari shu soha. Men o'sha holatlarga nimalarga kirmayman. Kirmaysiz, ta'siri qanaqa bo'ladi? To'g'ri, men sizni misol to'g'ri oxirgi video murojaatingiz. Endi menga ma'qul emas-da. Menga yomon ko'raman. Ta'siri menga yomon ta'sir qiladiki, san'atkormisan, ijod qilish kerak. Bunaqa san'atkorga bas. O'sha telefon orqali chiqib qolib gapirib, assalomu alaykum, mana bugun yangi nimamiz degan gaplar bu. San'atkorniki emas-da. Biz madaniyat xodimimiz. Bizlar bular shirin gaplarimiz bilan, bunaqa olishuvlar bilan emas. O'zimizni odobimiz bilan, tutumimiz bilan, chiroyli bir so'zimiz bilan, tabrigimiz bilan, yurish-turishimiz bilan biz xalqqa shunaqa biz ko'rinishimiz kerak. Bunaqa olishuvlar ancha-muncha bir biz san'atimizga ham, san'at ustozlarga ham ko'p narsaga ta'siri bo'ldi-da bunaqa olishuvlar. Bu kerak emas deyman-da. Men uchun yomon botadi. O'sha xonandalar ahamiyatini tushishiga ham ba'zi sabab bo'ladi. Menga yomon botadi bu narsalar. Shu meni fikrim. Tilaqilda mishmishlar ham bor ekan-a? Bor. Mishmishlar juda ham ko'p endi. Gapiraveramizmi hammasini? Endi bular hammasi balkim yolg'ondir, balkim nimadir. Endi men bir aytgan edim, mishmishga nima deysiz deganda, mishmish men uchun ko'zgu deganman. Sababi shu mishmishlar bo'lsa, shu qaysir tomonimiz yoki bir nimalarimizni biz ramkaga solib olib, yo'lga solib olishimizga o'sha mishmishlar degan bir ta'siri bo'ladi, yaxshi tomonga. Shu mishmishlardan kelib chiqib ham o'zimizni sal qo'lga olamiz, e'tiborda bo'lamiz. Asli bu yolg'on mishmishlar sal qiynab ham qo'yadi. Xo'p, sizni pista bilan patlavayim qilmoqchi bo'lishgan ekan. Rostmi yolg'onmi shuni? Keling endi bir qancha mishmishlar bor, bitta-bitta hammasiga oydinlik kiritamiz. Men ham pista keldi uyga deb xursand bo'lib o'tiraman. Bo'lgan bu voqea? Ha, bo'lgan endi men u ishga aralashmaganman. Bir tanishim keldi, signal chaldi, chiqdim. Aka deb joyga pista olib keluvdik. Biz olib kelgan odam bilan ko'risha olmadik. Tushirib qo'ysak bo'ladimi uyga dedi. Abi bemalol dedim, bir 6 ta qopda keyin 5-6 ta qopda tushirishdi. Men o'sha podvalda uyimda shu podvali bor. Shu podvalga olib kirib qo'yinglar dedim. Olib tashlash shu bilan men e'tiborsiz bo'ldim. Men o'zimni yo'limda, o'zimni yo'nalishimda xizmatda yuraverdim. Iloji boricha endi eslardan chiqib qolsin, shu pistalar qolib ketsin ham dedim. 6 qop pista bilan ancha-muncha mehmoni to'yladi ham. Kuzatib olasizu, hayolidan ko'tarilib qolsin shu dedim-da. Buni tayin ishkanligini bilmadim. U kattagina tonna ekan, u Qirg'izistondan chegaradan o'tib. U xamir uchidan patir ekan-da. Ha, ularni maqsadi endi buni bemalol gapirib o'taveramiz-da. Bemalol. Bizga shularni tashlab qo'ysayu, men ham o'shalarga bir sherik bo'lib qolsam, keyin endi bilishgan. Bor, yesa ham yemasa ham og'iz qon deb tursin, puli bor. Tursin, puli bor, tanishi bor. Ertaga biz unaqa qo'ng'iroq tushirib qolsak yoki bir ishimiz yurmay qolib qo'lga tushib qoladigan mana Abdujalil Qo'qonov ham biz bilan desa, men iye deb turib harakat qilib, ularga kerakli narsani berib, nazarlar qilib shu taraflarini to'lab olib chiqishimni o'ylashganda ular. Yo, bu muzovda yugurgan somonxonagacha bo'ldi, men uni qaraganim ham yo'q. Olib kelgan narsalariga kimligini ham surishtirganim yo'q, nimaligini ham. Shu bilan. Ular menimcha o'sha jinoiy javobgarlikka tortilib, o'zini o'zi bo'lib ketgan. Tortilib, o'sha ishtaraplarni to'lashib, boshqa-boshqa bo'lsa harakat qilishdi. Men ham shu sudlargacha olib bormoqchi bo'lishgan. Men uni bilmagandan keyin nima qilaman? To'g'ri, to'g'ri. Xo'p. Shut up.
uçradım senge Nige beni sevip kalgenden Şirin şirin sözledin menge Dünya cüda okşardık kenge Eh haydanam uçradım senge Nige beni sevip kalgenden Şirin şirin sözledin menge Yaman gire film bilmeysen Seni buralarga vermeymen Başka hiç narsanı bilmeymen Seni buralarga vermeymen Başka hiç narsanı bilmeymen Akin bir babar akma Seni süzgü ondan batarra Yaşalmayman yigit başım Yotga berib süygan oshimni Yaşalmayman yigit başım İkinci, yani bu kaydarıca resilge tasar kıladı kımıydı, yani vadiyde misal üçün ançıgını tarqab, belki mende sizi namizde bir korage boya mahçı bugünler, şu narsana tarqatgandir. Kızlar zorluydu degen, mişmişle zorlagen degen mi, mişmişle tarqalgen ekan. Beş kol barabar emas, unaqa deyilmegen, şu nagranlar büyüge barışken ekan, O bu degan eng katta hali bo'nar bo'lmas mishmish tarqagan. Uni ustiga men minib turgan mashinamni o'sha paytlarda gap tarqaganda men xabarim yo'q, sotganman. Mana ko'rdingmi? Mashinasini sotib, shtarapini to'ladi bu narsalar degan gaplar chiqdi. Butun vodiy bo'ylab tarqaldi. Ha, keyin 8-8-8-8 bizni qullaqqa yetib bordi. Men qadrdonlarim ham telefon qilib, "Shu rostmi?" deydi. Men nimaligini bilmayman.
Başınaka en konuk nime tarqagan. Hammamız ya Xudo bor-ku, men nogironlarda itlarga men bir ihson qilib bir narsa bormasam, men u yerga yomon niyatda bormayman-da. Xudodan qo'rqamiz kim bo'lsa ham. Xudo bor. Uni o'sha narsa elsangiz, buni ajri bor o'ziga yarasha bir. İtlerge ihsan kıladığın cahilerden, her sefer edilen cahiler. İtlerge şu gap yüden konuk tarikada, kim olsa menge galat karaydı onu bu aldı. Şu yaşap durgan yurttum deyem, bu nasali avcı alıp gitti de gap. Birinci üç dört kişiydik. Onlar dedi, atlarını etmeye koyurama. Kim, onlar oyundan çıkıp gitti, ben özüm kop gittim. Bu ki oyladım hem, manali xarakterimni quvnoqligidan, hamma joygali hazillashib kirib ketaverishimdan lekin bu narsalar, shu mandan shunaqa narsalar kutishamikin. Odamni ham yurishtirishiga qarab ham har xil nima berishi mumkin-ku. Xayollarga borishlari mumkin. Men dedim sho'xligimga ham ekan dedim, quvnoqligimga ham shu gaplar chiqib ketdi. Dedim, endi vaqt hakam ekan. Vaqt soat bilan hamma narsa yopildi. Bu gaplar ham yo'qoldi. Mana bilishdi ham. Uni qilganlar o'zi qamalib ham ketdi. Chora ham ko'rildi unday odamlarga. Iloji bo'lsa qo'yib yuborishmasin. Bizni ham o'sha qoralab qo'yishgancha ta'm bo'ldi. To'yxonalar majburiy ijro buyruq tortib olgan ekan. Buni ham endi yaxshilik qilib. Yo, o'zi bo'lganmi to'yxonangiz? Bo'lgan. Tortib olishgan ham rostmi? Demişmiş mesleken de hakikat eken. Ne bu gen? Şimdi ben oşa az gün önce yerim var. Uşta işler tursam, belki de tanışlarım vardı. Şu tuhane izi koyup pırla mahçubuz dedi. O kanaka dedim. Ne bu gula dedim. Ya tuhane izi koyamız, o yilige varmazsan biz aparat kılamızı bir kitle şeyimiz mi? Nume koy mahçubuz yani, orni gorun koy mahçubuz. Haa, kim beni shunaqa sal nimaligim ham bor. Hammaga gap tegmaydimi dedim, yo'q, gap tegmaydi ishda. Ha, bo'pti, shu foydalanish kerak bo'lsa foydalanaveringlar dedim, men qarshiligim yo'q dedim. Lekin hech narsaga qo'l ham qo'ymaganman. Shu o'zlari harakat qilib o'sha to'yxonamizdan pul olishgan. Aborot qilishgan, xullas ishlar yurmaganmi, boshqa bo'lganmi? 105 million ular to'lashmaganda ular qochgan. Shu to'lovni qilishmadi. Keyin bank xodimlari, boshqalar bu yoq men to'yxonaligim uchun ular surov beravergan. Ikki oyda, uch oyda qo'ygan deb turib, yil oxirigacha borilgan. O'sha yil oxirigacha ham shu to'lovni uchovini endi sanda qolgan, sanda qolgan, sanda qolgan qilishib bir-biri bilan kelisha olmaganda endi bitta. Keyin shu aybdorni ham topganmiz. O'sha kim to'lamaganligini ham bilganmiz-u. Lekin o'sha ham va'da qilib, "Men to'layman, to'layman" dedi. Men bordim, o'sha aytgan, "Bu qanaqa bu?" dedim. "Yaxshilik qilib sizlarga to'yxonalarni berdi, so'radinglar, berdim" dedim. Shu pul qolganda dedim, "To'lamaysizmi?" desam, "Aka, uyimni sotib ham beraman. Mana akukalarim, dadalarim bu vaqtda hamma ayla" dedim. Lekin menga gap deb bo'lmasin. Men qishloqdan olganman uni qishloq guzarini. Ertaga o'sha to'yxonani ham sotibdi degan gap bo'lmasligi kerak menga. Qolsa qolib ketsin. Men dedim sharoitlar u vaqt soati yaxshi bo'lib ham yo'g'iziga tushsa dedim men yetdi masjidga ham aylantirib masjid ham qilib bermoqchi bo'lganman dedim. Mana hozir o'zim xaridoriman o'sha to'yxonani. Bunaqa qilmanglar desam yo'q yo'q aka ko'yingiz to'q bo'lsin dedi prokurator chaqirdi. O'sha yerda ko'rishdik, didorlashdik. Bo'ldi dedi prokurorlarda ham o'sha nimamizda va'da qildi. Hech qanaqa gap so'z olmaydi dedi. Endi yil oxirida bank oxiri majbur bo'lar ekanda. Pul to'lamagandan keyin o'sha garovga qo'yilgan narsaga qaratilar ekan. Keyin kelishdi, aka dedi. Bizni ilojimiz yo'q, to'lamayapti dedi. Bo'lsa o'zingiz to'lang dedi. Ke dedim, men yaxshilik qilib. Menga dedim bir dona shashlik olib bergan bo'lsa ham ekan. Yoki bitta mineralka suv quyib bergan bo'lsa ham ekan dedim. Ha, endi men ham yeb qo'ygan edim. Ular to'rinchisi o'zim edim dedim, to'lab qo'ysam dedim. Men yaxshilik qilib dedim.
Kanakası gemendi yani pul verişim gereği. Ben uzun tuğhanan da uzun satıvan mı dedim. Şimdi ilacı yok dedim. Ben şimdi ilacı olduysa şu sanat varla gelin, abcal kokan yapayım. Sen onlarda ne maksa gereği desem yok. Gelip satılardı bir az işte, göçer kızdım. Yine satılardı bir az işte, kışla hayran, kattalar. Ne mi ona kabul yaptı? Ne mi satı yapsız değildim. Ben dedim sat etkenim yok. Şuna akıllı bir şeyler gelmem bir yerken ben. Şuna bu kaldı. Sen iyi dedi. Ahire kim bank ihtiyarı da gitti. Ular mensiz kim geldir falanca summa kreditke verişti. Başka adamla gelip açtı. Bu balanın kim tapı bulmadı. İki tane bu işte adamla kolu gitti hazır uşa. Duyuhanamız kişine yine. Şimdi ben özüm haridarı bulup narkını ayıp koydum ben. Yani maksadım alıp şu kışlağını güzel kılıp şu kışlağına tapışırıp koymak için ben. Şimdi bilmiyorum ben. Hazır ettim bir şana paydayım kuretken yok. Bana tuylarım toktayken. İnsopka kere bu şama etken narkı. Bu da deseydim mecbur ben. Çünkü onu ben kurgen ben. Kışlağı için gap kubilmesi gerek. Ben hiç kaçak onu satıp yemegen ben. Ondan ben bir zaman onu bakmaya saplayayım ben halas. Ben o şapayette 300 milyon olsa 100 bin dolar böyle. 100 bin dolar ya kurgan mı? 300 milyon dedi de şu. Kuruluştu ustaları ve okumalar. Ettim ben ziyan kıldım ki. O da kumar. Labzı geçişanı bu yiğitlerde. Yakşırı kımakçı bölüp. Şuna kapı bu puan. Şuna geldi lan. Bak anca kucaklar bu bir yurdum o kışlağda yani. Boş kuta yürü bu mali. Oyunda altı arıgda bu kendi doğru mu? Ha özümüz kışlağda. Şu Akıncan'a kemen dalip çöptü kışlağda. Kim bu sen nümeyi sattıyız, nümeyi sattıldı de uğradı. Bu soğalan benim yüzü vardı da. Saçlarda akını uşak, şuna kadar soğallar, şuna gepler çüşürdü. Çünkü ben cakuna hayakılıp yürüyordum. Hiç kanaka... hani bekem adamda kayırıyordum. Şu derseler hem soğal cevap, ona kadar nümeyi adam bir sal karatıp, esine otuban koyarak. Yani nimalar shunaqa qattiq ta'sir qilgan? Endi bilmadim, endi kutilmaganda savol beryapsiz, ta'sir qilingan narsalar juda ham ko'p. Qaysi birini aytishdi ham, eslashdi ham hozir. Eski kelganda gapirib o'taman, mayli boshqa savol. Nima uchun to'liq Toshkentga ko'chib ketib ijod qilmagansiz. Adashmasam Toshkentda uyingiz bor. O'g'lingiz ham uyi bor. Bizda endi yashash joyimizda bitta gap bor. Ketib qolsangiz ham, o'sha aytgandek, hozir mana to'yxona sotildi degan gap yuradi. Ertaga ketib qolsam ham xuddi shunday gap yuradi. Otasini chirog'ini yoqib o'tirmadi. Bola bo'lib deyiladi. Birinchi o'rinda shunaqa gaplar uchun nam ketilmeydi. Bu ne fakat mende, ben ahına gelmem, uyu joylarda agen Toshkentdan, lekin bormagan. Sababi biz kışlağı joylarda, şunaqa uyunu taşap, yeri taşap, koşunu kişanıp, yapalancı kişanıp, ketib olmaydı. Sababi biz altı aralıyız, özümüz gereçerliğe hem icat diyem kulağımız, hem mihnet diyem kulağımız. Toshkentga bor, ben baharda kayıtıp gelinet de mihnet kıyana. Çünkü o'rganadi endi. Hiç qachon biz hali bahorda shunday o'tkazib yuborishga o'rganmaganmiz. Qanaqadir daraxtlarimizni kesamiz, suv qo'yish kerak bo'lsa o'sha vaqtini bilamiz. Mana daraxtni ham daraxt qilish uchun, mevasini ushatish uchun o'sha erta bahor bitta chillada bitta suv beriladi, erta bahor bitta berasiz. Uni hadib suvni beraversangiz ham o'sha gullagan daraxt ham gulini to'kib yuboradi, meva ushamaydi. Endi dehqonchilik yaxshi bilar bo'lib qoldi deyiladi. Mana shuning uchun taşab ketkimiz kelmagan. Faqat shu mu? Shu. Mana ota-onalarimiz o'tib ketgan, lekin biz borib yashab, o'shda ijod qilsagan bo'ladi. Lekin o'sha aytganlaridek, kattalarimiz aytganlaridek, uyni chirog'ini yoqib o'tiribmiz. Afsuslanmaysizmi? Yo'q, nimaga? Umuman. Afsuslanmayman. Haligi ular joying, ular to'shaging deydi-yu. Baribir o'zimizni tug'ilib o'sgan yurtimiz boshqachada. Men sharoit yaxshi bo'lgan bilan mana o'zimizni joyimizni deymiz, biz qo'shnilar bor bu yerda. Bizdan bir
suhbatlashadi o'g'on, yaxshi sog'inadi o'g'on. Insonlar, sinfdoshlarim bor, do'stlarim bor. Dadamda, onamda mozorlari bor. Ajdodlarimiz mozorlari bor. Har kun ko'ramiz uni. Shuni ustoz ham bormaganlar. Lekin ijodni ham shu yerda qilyapmiz, bemalol. Albatta, chaqirsa borib, bemalol qatnashib yoki xizmatga aytsa, mana qarshilar qolmaydi, Surxondaryolar qolmaydi. Guliston, mana atir aynalib qo'ldan kelgancha xizmatimiz qilib kelyapmiz. Avval qiziqchi bo'lganmisiz, doirachimi yoki endi menimcha eng birinchi doirachi bo'lganman. Doirachi bo'lganmisiz? Qancha payt kim bilan? Yo, doira Oqnagam bilan ham bilganmiz. Oqnagam shogirdlari mana Husniddin, Ayibjon degan do'stlar shogirdlari bo'lardi. Men do'stlarim, sinfdosh tengdoshlarim. Bularda doirachi olib chiqqanman. O'sha doirachi olgan paytimda shu askiyamni, meni qiziq gaplarimni eshitib yurganlar to'ylarda, "Ey, bu so'zga ham usta. Bemalol davrada ham kuldiradi." Unga bu dishkana chiqib, ora-orada hali dam oladigan paytlarda askiya qilib kuldirib ham turganman xalqda. Endi unda men o'zimda ijodim bo'lmagan, marhum ustozim o'sha Ustam aka hamroq qilib Namanganlik shu ustozni narsalarini men hali bezab bo'rtirib chiroyli qilib aytardim. O'shanda hali ko'pchilik kulardi, soyda bir bola oqib ketyapti ekanda. Kimtasini ko'zi tushib qolib, endi hayaqa qiynalib loyillarga, suvlarga botib hali bolani ushlab olib chiqib, endi uyga olib borsam ota-onasi menga rahmat aytadi deb jali mehr bilan eshiklarni taqillatib soyda oqib ketgan bolani ushlab olgan kishi bo'lib, unda olib kel, mana soyda oqib ketyapti deb ushlab olib keldim desa, "Ey, do'ppis qani?" degan ekanda. Bu o'zingiz ijodingizdami? Yo'q, shu Ustam akam hamroh qilib. O'zingiz ham ijodingizdan biror narsa eshitaylik. Eng shu mashhur bo'lgan anekdot deydimi, latifa deydimi? Ha, yo'q, men latifa aytmaganman. Men voqealar bilan, to'ydagi voqealar, qiziq voqealar bilan kuldirib yurganman. O'zingizda bo'lgan bo'lsa kerak. Ha, menda endi voqea juda ham ko'p bo'lgan. Misol, eng o'sha hamma yaxshi kutib oladigan. Ha, endi hamma atib kutib oladigani. Buni ko'p aytganman, o'sha ko'p kulishgan. O'sha bir to'yda qo'shiq so'rashchi mana Oqnagam meni Jackson deb ketgan bo'lsa, to'yda mendan tas qo'shiq so'ragani keldida, xuddi biladigandek, meni bir yaqin odamimdek Schwarzenegger aka dedi. Hali ona jonim deb onamga aytgan ish bilan bo'ldi. Schwarzenegger aka dedi, o'sha ona jonim degan qo'shig'ingizni aytib bering dedi. Kim men ham hali tezda go'layamanda, qarab turib, "Man senga Schwarzeneggermanmi?" desam, dedi, "Topdi shekilli" desam, "Jiki Chan aka" degan. "Jiki Chan aka" degan, xuddi topgan kishi bo'lib. Aslida Jackson deyish xayoliga esiga kelmaganda, keyin men yana hayotimizda bittasi xizmatga aytgani keldi. Keyin men u odamga to'y qilayotgan bolaga aytdimki, "Bizda davrani olib boradigan davrakashimiz yo'q, u paytda rais deyiladi. Davrani olib boradigan rais deyiladi." Shunaqa deyiladi, endi hozir davrakash bo'lib qoldi. U davrda biz paytimizda shunaqa edi. "Keyin rais aytib qo'yasizlar" dedim. Bo'pti dedi. Keyin to'yxonaga kirib bordik, o'sha vaqt soat keldi. Men kirib oq so'rashib turib, to'y dadasiga aytibmanki, "Rais aytib qo'yganmisizlar" dedim. "Yo'q" dedi, "Ye, rais aytib qo'yish kerakda. Tayinlovdim-ku man o'g'lingizga" desam, "Ye, bo'ldi, bo'ldi" dedi. Kim vaqti ovqatlanib choy ichib o'tirib endi boshlashdan oldin anaqa lakronni etiklarda, shlapalarni kiygan, galstuklarda "Assalomu alaykum" dedi bittasi kirib. "Valaykum assalom" desam, "So'ragan ekansiz" dedi. "Keyin siz kimsiz?" desam, "Ha, shu kolxozni raisiman" dedi. Men anaqa davrani olib boradigan rais so'rasam, kolxozni raisini olib kelishibdi. "Ye" dedim, "rais bu" dedim. "Men davrani olib boradigan rais so'ragan edim. Kolxozni raisini" — unda kolxoz edi-yu — "kolxozni raisini so'ragan bo'lsam, ha, mayli endi kelib qolibman, olib borib beraveraman davrani" dedi. Shinamandaroq ekan. Keyin mana shunaqa stol ustul qilishib, rais buvaga choylarni hamma yoqda qilib qo'yishgan rais bu. Endi man aytaman, turibman kollektiv bilan ashlanib deyapman. "Mansur, zo'r traktorchida bu. Turinglar, sanga so'z navbat. Patila,
zor terimcilerimizden de tur sanki söz nöbatı deyip Muş'a reis obor bergen tur şuna kadar berekallik şuna kadar tushumam to'yxona ham umuman chiroyli o'tganda o'zi raislar qatnashtirish kerak ekan deganman. O'sha to'ydan keyin haqiqat qo'zi raisi borib tartibli ham bo'ldi. Ha, tartibli bo'lgan rais o'tiribdi. Raisda hamma qo'qardi. Rais ham endi katta odam hisoblangan. O'sha kolxozni raisi turib biz gapini qaytarish yo'q, chiqib o'ynasa. O'tir, ikki kishiga so'z berildi, qolganing o'tir, tomosha qil o'yinni. Ammo uni qara, falonchi zo'r o'ynayapti deb rais shunaqa faryodini chiqib oborilgan. Bu ham o'sha rais so'raganda kolxoz raisini olib borishgan. Keyin Oxin akam bilan ham ko'p voqealar bo'lardi, rahmatlik endi. O'zi ham judali gapga boy, so'z ustasi bo'lgan Oxin akam sodda qilib gapirib ham ancha muncha odam ko'ynini qishloqda 4-5 ta odam to'planib qolsa ham borib bitta anekdotni aytib kuldirib ketadi ham. Shundan ham yuqqan menga endi. Shu tomonlari ham demoqchiman. Shunaqa voqealarni aytib, to'yda chizib qo'yganimda aytganman. Buni mana Avaz Oxin aytib o'tgan. To'yxonaga borsak, juda to'polon. Bir-birini urib, tasanat surtdan, burunlardan qonlar kelgan to'y degan chaqirib, "Ha, ko'rmaysizmi?" dedim. "Qana bu?" dedim. Bir-birini urib o'ynayapti. Desam, "Ha, endi bizda shunaqa bo'ladi-da," deb. Shunchalik hali bemalol bo'ldi. "Yo," dedim. "Men bunga dedim, sabr qila olmayman," dedim. "Hozir to'yxonani parayatga qilib qo'yamiz," dedim. Shart g'ishti sinig'i bor ekan, olib keyin to'yxonani chizdim. Mən çizildən dedim, kimin ölsən toy tamam dedim. Rostdan bugün oxuyam? Bugün oxuyam. Mən şey dedim, çizildən buran deyim, aşaq qota dağım olsan dedim, toyu tamam toxtatdım mən. Mənə toy deyəsə yeməyini, nəməsi yox dedim, qızıqı yox dedim. Mən ucu aldan ötüb qoydum dedim. Kim sar gap ota dağım, bir ekta uçta balla var agən, çizıq dostu gək elib, mənə iş nə qoyun aşım, bu tamamı gəyəm, ayaqlarını qoyuşum mən gəyəm, iş nə qıl. Tüqət olmayam sana, dəgən manada, oyunlaya çüşüb, çizıqdan ötüb. Unga qizlar ham qo'shilgan, ular ham necha zodam qarasa, yantayda chizib qo'yib, bu yoqqa o'tib olib, mana shunaqalar boshlandi. Keyin o'sha haligi gap o'tadigan yigit sal oldima chamasimi, orqama chama shunaqa qilib, yana masxara qilib chizibdan o'tib o'ynab kelardi. Qo'lingdan kelganini qil demoqchi. Qil, qani to'xtata olasanmi keyin degan nimada kelardi. To'plini yechib turib, yechaman deb turib, orqasiga shu biydi debsam to'p loyaq ilashib qolgan ekan, mashina qasiga keyin chiqib ketib, to'polon ichiga tushdi, payp bittasida naskida, bittasida to'pli nashirlarni aytyapman, to'xtatish yo'q. Ashirlar aytilyapti, to'pli yo'q. Va Avaz Oxin hali borib kelik-ku, to'rtiga sanchilib qoldi deganu, u alamonni ichiga tushgan u to'plar. Olib kelish o'zi rangi ham boshqa bo'lib ketdi. Shu mani to'plimmi deyapman, ustiga chiqib mana shunaqa qilib o'ynashgan. Alamdan yuzi shu o'ribdi. 41 kiyardim, bir poy 43 bo'lib qoldi-da. Mana shunaqa kattalashib rangi ham o'zgarib ketgan, bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Hali ustiga chiqib aynalim ham borishganda, sen to'plimmi shu tepadagon deb to'plini ustiga o'ynab qo'yishibdi. Undan boshqa indashmadimi ish qilib o'sha? Yo'q, indashmadi. Endi o'sha aytganimizda men sal bilishadi shekilli vodiyda ancha munchalik kelmaydi o'zicha bir kelib. Marg'ulonda to'y o'tkazish qiyinroq deyishadi. Yo'q, qiyin emas. Qiyin emasmi? Boshqa xonandalarga nisbatan boshqacharoq gap aytinglar. Yo'q, qiyin emas. Yetta ortiqcha gap ko'p bo'ladi. Ijro qilib turgan paytingizda zo'r aytdingiz zo'r. Ya avjini boshqacha oldingizmi yoki kiygan kiyimingizga ya ko'ylaklar ham boshqachaku to'plilar ham nikel to'pli kinoyali gaplar ayna to'pliku ayna to'pli aynali to'pliku deb mana shunaqa gaplar bo'lib turadi lekin hali janjalvozlik xitvozlik boshqaroq yo'q mana shunaqa gap ha bitta ashulangizdan keyin kirib turaveradi odamni asabi o'ynagandan keyin ovoz seviyaskalarga ta'sir qiladi o'z o'zingizdan bo'g'ilish boshlanadi o'sha aytadigan ashulangizni ham yaxshi ijro qilolmaysiz mehr berolmaysiz qo'shiqqa unaqa ortiqcha gaplar ataka bo'lib turiladi lekin oson qiyin emas o'sha soatlari ham yaxshi misol bir yarim soat ikki soat kelin tomonda xizmat qilinsa o'sha paytda yana kelib bir soat bir yarim soat kuyov tomonda bo'lib ikki soat uch soatda to'y tugaveradi lekin eshitishadi ham
Şimdi aşırılacılar, sanatkarlar Marg'ilonda qiyin to'y o'tkazish degani shu bazasini sayozligidan. Bitta bazangiz zo'r bo'lsa, ancha-muncha qo'shiqni biladigan bo'lsangiz, juda ham oson to'y etdi. Chunki bitta qo'shiq talab qilishadi, xolos. Aytish kerak bo'ladi. Ular keyin haligi sanat shinavanda da har birta qo'shiqni ham so'zigacha kerak bo'lsa aytadigan maqomni so'zigacha bilib o'tiradiganlari ham bor. Nozik eshituvchanlar deyiladi Marg'ilonliklarda. Bular eshitadi. Shunarli. Endi talab qo'ygandan keyin ancha-muncha ashulachi cho'chiydi-da. Shu uchun ekanda demak. Cho'chiganidan to'ylar og'ir deb o'ylayveradi. Sizningcha xonanda yoki hofiz qaysi holatda, ya'niki qaysi mehnatlar uchun O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan unvoni bilan taqdirlanish kerak? Qaysi holatda O'zbekiston xalq artisti unvoni bilan taqdirlanish kerak? Bular me'yori nima bilan o'lchanadi? Endi haqiqiy bir mehnat qilgan, haqiqiy ijod qilgan san'atkorlarga bu loyiq deb bilaman shunaqa bir unvonlar. Mana birinchi o'rinda shu xalq xizmatini qilish. Keyin mana davlat tadbirlari. Chunki bunaqa nimani xalq beradi-da birinchi san'atkorga. Odob shu o'sha xonadonda bir chiroyli xizmat qilishi, yurish turishi, atrofda endi to'ydan tashqari ham, tadbirdan tashqari ham madaniyati, bunlarni ham hisobga olish kerak endi haliga. Xizmat ko'rsatgan ekan deb bitta ikkita qo'shovni yaratib qo'ysa, tapet berib qo'yilmaslik kerak. Hamma tomonlama hisob kitob bilan berilsa, bu eng men uchun ham ma'qul, oddiy xalq uchun ham ma'qul bo'ladi. Xalq o'zi biladi. Shu shunday zvaniyalar olinmagan san'atkorlarni ham deydi, men ko'pini eshitaman. Sizlarga xalq berib bo'lgan zvaniyani deydi. Mana xalq xizmatini qilyapman, sizlar xizmat ko'rsatgansizlar deyladim. Lekin haqiqat mehnat qilish kerak, ijod qilish kerak. Bunaqalar o'zi bilinib turadi. Bunaqa san'atkorlar, ustozlar, mana do'stlar, qadrdonlar kim nima qilyapti mana san'atda? Shunga loyiqmi, noloyiqmi buni bilsa bo'ladi-da shu qarab. Endi mana maqomni joyiga qo'yib, shu xalq hofizlarimiz bor. Bizda marhum mana Qobiljon aka, shu odamga juda ham o'rinlik berilgan Qobil deyman-da shu zvaniyani xalq hofizini. Haqiqiy ijod qilgan odamlar bilan. Bular shogirdlarga nisbatan ham ko'pchilik guvoh bo'lgan to'yga borib maqsadi deb mikrofonni olib ashula aytish bo'lmagan. Degan shu odamlar men ko'p nimalarni duolarni olganman. Qo'l ochmaydi, o'tirardi shu. Mana xizmatingni qilyapti deb birinchi shogirdlarni duo qilib, meni hurmat qilib siylab mana shu mikrofonga taklif qilgani uchun mana shular haqiqiy bir xizmatda shularni ruxsati bilan men ikki dona ashula aytib beraman. Deb shuni odob ham zo'r bo'lgan. Mana biz san'atkorlarni ham shogirdlarni ham mehrini qozonib o'tib ketgan insonlar. Xalqni ham. Xalqni kerak bo'lsa shunaqa qurxon o'qirdilar Qobil tog'alar. O'sha to'yda haqiga o'tganlarning haqiga bitta chiroyli tilovat qilib keyin to'y boshlardilar. Bunaqa bir odob egasi bo'lish kerak. Bularga haqiqiy bir odamini topib berilgan shularga deb bemalol ayta olamiz. Bunaqa qatori ko'p mana munojat opamlar hayotlaridan bularga to'g'ri berilgan deb bilaman. Chunki mehnatni ham qilyapti, ijro ham o'shanga yarasha xalqni yaxshi ko'rgan. Demak, sevgililari. Sizningcha o'sha xalq xizmatida bo'lgan va davlat tadbirlariga borgan xonanda yoki hofizlar o'sha xizmat ko'rsatgan. Endi har bitta labbay deb javob beradiganda. Xo'p, siz o'sha labbay deb javob bermaganmisiz? Berganman. Mana men
Her yıl şu devlet tedbiri diyeyim. Bir ortası da komiman. Her bir tedbir gözleri taklif kılıp, meşguşuğunuzu koyup koyduk. Kimesiniz bu neydi? Yani, hakimiyetten aitildiyiz. Polancaydan aitildiyiz. Önüme taklif kılıp yaptı değilim. Her bir tezgi bana bir ort otkızmasından müstakilliğimiz diyeyim. Navruz tedbirleri giyem, bayramlar giyem. Kolay verirse bana kötü kötü bir sanatkar dostlarımız gelip konsert bir adam bozuyor stadyonlarda. Elbette mihmanı kılıp beni açardım. Hemen tedbiri hazır geçer. Her deyim labbe edip cevap veririm. Şimdi künü de bu kadar. Bu soru mu gelmiş, kızık mı gelmiş? Yok, kızık mı gelmiş. Bir dokumentlarımızı kılıp cünatılken de şu benim yol alışım başka bugün. Şu okuma gereken, şu sahanın mütekessimes eken değildi, değilken. Lekin şu kukreyi nişanı o gelmiş. Yaş hizmetim için. Kanaka Özbekistan'da bugün. Kanaka Ukrayna'da belirliyor şu yaş hizmet. Yunalış ilk mi bugün? Yunalışı beni stonu bitirgen ben de. Ali ki Juguli Master dedim. Şunaka teknik. Teknikumda. Teknik bu içe. Kiyin. Şimdi keç müziğe mokuşum gerekken. Dip? Dip şu sahada. Hazır birinci kursa başlıyor. Birinci kursman. Bu yam online bu kettir. Üniversiteye gelip ha online. Derecede birinci mana hazır bitirdik. Mana endi maydan keyin yana ikkinchi semestr boshlanadi. O'zi endi o'qish niyatingiz bormi? Real endi borib turib yoki o'zi o'qimaganman deb xafa bo'lib yurardim-da. Nimaga shu sohada o'qimaganman? O'qigan bo'lganda vaqtligini o'sha paytlarda olamadim shu. Qaysi yo'nalish bo'yicha kirdingiz? Shu o'zimizni muzikant nimasi? O'zingiz sohangiz bo'yicha imtihon topshirib kirdingiz? Imtihon topshirib. Yo, tanish bilish qilib. Yo, imtihon topshirib kirildi. Ja qiyinchilik ham bo'ldi, oson bo'lmadi. Hatto kirib o'tib ketavermadik. O'qidik, tayyorgarlik bo'ldi. Shu biz o'qigan ish qilib nimalar tushsin, millatlar ham dubam. Hech tellamagan odam imtihonda telladim. Shunaqa bir o'ziga yarasha qiyinchilik bo'ldi. O'qish ham mana shunaqa ketyapti, hozir onlayn bo'lsa ham. Haligi biz ruscha nimalarda hozir o'zbekcha yozilgan, o'zbekcha. Onlayn bo'lsa ham deyapsiz, to'g'risi. Men 6 tariqqa bordim. Men boshqa joylarda ham bu nima holat bor-u, gaz yo'q ekan misol uchun. Internet ham dedik, mana telefonim yaxshi ishlamadi internet. U qanday qilib onlayn o'qish bo'ladi? Biz o'shanaqa kompaniyani qaysinisi yaxshi ishlasa, o'shani olgan. O'shandan olganmizda. Mana bizniki uzmabayli, o'shanaqa bizni qishloqda antennasi qo'yilgan. İnternet çırağıyla işleydi, cetiz açardı. Biz o şey, bizge yakınrak koyulgan şekilde antenne bizde yaş işleydi. Ahınaki rahmetli hakkıda doğru sanatımın cürüküp adamlardan Farg'onaga kelganidan uy adayım şuna kayıp. Lekin Farg'onaga kelganidan keyin cürüküp yaxshi gaplarni eshitdim de. Bana qishloqlarga gaz olib kelgan ekanlar, suv olib kelgan ekanlar, asfalt qilgan ekanlar, ko'prik qilgan ekanlar. Qanaqadir shu o'zlarini qishloqlarning markazi, qanaqadir bir yaxshi bir muhit odamlar yashash uchun sharoit qilgan ekanlar. Siz nimalar qilgansiz qishloqingizga? Men o'sha qishloq uchun o'sha to'yxona meniki demaganman-da, qishloq guzari, mana shu chollar, qishloqda bir to'y tachoqlari o'tadigan joy qilib, o'sha mendan keyin shu qilib berib ketgan desin deb turib qilgan edim. Buniki mana shunaqa ishlar bilan ya xudo xolasa masalan. Ha, endi yuziga tushadi, men uni savdolashib qo'yganman. Men o'shani qishloq uchun qurganman. Hech qachon men o'zimni foydamni o'ylab, o'zim uchun undan foydalanaman, to'qildirib, bulun olaman degan narsa bo'lmagan. Uchqonlar chiqsa ham mana xonasidagi, mana shu o'tirasizlar, hali buni zaliga katta televizor qo'yib beraman. Bo'ladi, hamma yotib turardim. Niyatlaringiz bo'lgan. Ha, o'shandacha shunaqa ishlar bo'lib ketib qoldi. Lekin baribir o'sha niyatim shu qishloq uchun. Endi mahallani asfalt qildirganman uni. Keyin meni bitta 11 oilam bor qishloqda. 11 oila? Ha, manaqa guruch, yog' qilib berib turadigan 11 taligi kam ta'minlangan oilalardan 11tasini qaramoqqa olganman. Ha, yaxshi. Shularga hali Alloh rozi bo'lsin. Bayramlarda, nimalarda o'sha qo'limdan kelganicha nima topsam berib, duolarini olib turaman. Alloh razı olsun. Endi ular ham 10 ta qoldi. Bittasi
farzandlaridan yaxshi harakat boshlanib ular yaxshi toparman tutarman bo'lib qoldi. Kimning qaysi san'atkorni tan olishi siz ijodingiz tan olishi muhim bo'lgan sizga? Mana shu tan olsin deb ijod qilgansiz qaysidir ma'noda? Meni keyin tan olganman haqiqatda. Meni ijodimni tan olish kerak bo'lganlar. Ustozlardan deylik. Ha, yo'q, men bunaqa nima bilan ish boshlamaganman. Yo'q, ichi-ichidan shunaqa bir fikr ham o'tmagan. Yo'q, bunaqa ham o'tmagan. Lekin meni ashillachilik qilaman deganimda kulganlar bo'lgan. Xonandalar ichidan? Yo'q. Oddiy odamlar ichidan. Oddiy odamlarda o'sha do'stlarim, sinfdoshlar, keyin shu apparat qo'yib yuradiganlar, bunaqa ritm choladiganlar ichida bo'lgan. Nima deb kulishgan? Nahotki siz zo'r san'atkor bo'lib kelsangiz, apparatni ham o'zimiz qo'yamiz degan yana bittasi birga yurasa ijod qilamiz. Ha, hali sen vashillachi bo'lib chiqasanmi, yo'qmi? Tozichi o'zim yurib turaveray, choli boshqa bilan. Keyin ko'ramiz degan. Kimni o'shalar gaplari ham qattiq menga ta'sir qilib, yaxshi ham bo'lgan ekan. Ijodni mustahkam qilganman. Kimdir orqaga tortmasa oldinga harakat bo'lmaydi dedik. Ha, o'sha bilan keyin qattiq ta'sirlanib, kechasilar uxlay olmasdim-da, menga shunaqa gap gapirdi-ya. Men doirachilik paytimda ham haligi yurgan san'at qopizim, doirani yaxshi chala olmayapsan, deb ustimga ham doirachilarni olib kelishdi boshlagan. Keyin shu narsalarda ham qattiq menga ta'siri bo'lgan. Kelajakda men senlarga hali qo'shiq aytishni ham o'rgataman. Xudo xolasa men shunaqa bir kunlarda, chiroyli kunlarda niyat qilganman. Shular Allohga shukur ozmi ko'pmi ijobat bo'lib, mana o'zimizni qo'shiqlarimizni yaratib, farzandlik gapda qo'shig'im, mana 300 taga yaqin qo'shiqlar yaratdim. Qancha do'stlar topdim, qancha og'aynilar topdim shu san'atim orqasidan. Juda ko'pchilik bilan aka-uka bo'ldim. Haligi Abdujallik Qo'qonov o'tib ketganimda ham gapirsa ham qanchalik haligi mag'rurlanib qilgan ishlarimdan to'g'ri yo'lda ekanman, Allohga shukur deyman, mana shu darajaga yetibman deb rostdan ham haligi faxrlanaman o'zimni ijodimdan, o'zimni harakatimdan. Xo'p, ular ham gapirib qolib ketavergan, mana endi ko'rishyapti. Keyin bir yuramiz ishida sizlarga icha bor deb qo'ydim mana. To'g'ri qilish. Xo'p. Misol uchun sizning qo'shiqlaringiz YouTube'da, deylik ijtimoiy tarmoqlarda juda mashhur. Hattoki shundoq qo'shiqlar ko'rdim, umuman boshqa rasmlar bilan qo'yishgan, lekin million prosmotr bo'lgan. Sizning rasmingiz yo'q u yerda. Kliplari juda ham kam. Konsert dasturlari bor, to'ydagi lavhalar bor. Lekin shundoq qo'shiqlaringiz borki, ularim shu darajada qo'shiq mashhur bo'lib ketganki, hatto sizningiligini ham bilishmaydi. Bilishmaydi. Shunaqa odamlar ko'p ekan. Ko'p. Qanaqa ta'sir qiladi? Shuni bitta kichkina voqeani aytib beray. Toshkentda bitta joyda bir o'tirdik-da, chiqdik. Taksist bola Dirshod Rahmonovni shogirdi edi. Birga olib yurgan. Mashinada o'sha kishim bilan bordim, men chaqirdim, meni olib ketgin dedim. Keyin mashinasiga chiqdik. Ozgina yursak haligi qizlar to'sib qoldi. 3-4 ta qizlar o'sha o'tirishimizdan chiqdi, ular ham uzoqda bo'lsa ham o'tirildi. Haligi kakendi bitta joyda o'tirganingizdan keyin tashlab ham ketgis kelmaydi, haligi yo'l-yo'lakka olib ketgin, olib olgin dedimda. Keyin chiqishda ozgina yurganimizdan keyin haligi o'zbek bo'lib o'zbek emas, rus bo'lib rus emas, shunaqa haligi zamonaviy hozirgi shunaqa qizlarimizdan ekan endi ular ruscha gapirib, o'zbekcha gapirib aralashtirib ketishyapti, lekin telefonda kechikkan sevgim qo'shig'ini qo'yib qo'yishibdi. Oynalarni ochishib o'zlaricha ular ham kechikkan sevgim deb ketyapti. Men oldi o'tiribman, ularni apparatida telefonlarda man aytyapman. Kiyali shopir yigit Uchqunbek mash qo'shig'ida dedi. O'zbekcha bilasizlarmi? Bilamiz dedi. Shu qo'shig'ida dedi, eshitib ketgan qo'shiqlaringda mana shu inson aytgan dedi. Kim menga deyapti? Bu qanaqa aytadi qo'shiqda? Bu aytmagan dedim. Shunaqa g'alati bo'lib ketdim. U shu aytgan desa ham, bu aytgan yo'q.
Bunu başka zeyt gönlü, bir yana bu işi bir yana kuşu doğum ettirip geçiyor. Sabah bu işe zeyt gönlük, minde görünüşler, efir ol gari kamera. Kam. Kam. Klip ham o'sha bitta qo'shiq. Uchta qo'shig'im bor deyapsiz. Ikkita qo'shiqqa klip olingan. Uchta adashmasam. U ham uttasi klip ham o'sha Marjona qo'shig'imizga olingan. U ham muzikalni nomer bilan. Uchtaga endi 300 ta qo'shiq bor odamga bu klip juda ham kamda. Endi men ko'proq qo'shiqlarimga ishonib qolganman-da. O'sha paytda to'g'ri men ana Surxondaryoga ham o'sha Xurshid bilan bordik, Dilshod Rahmonov savol-javob bo'ldi, uchrashuv bo'ldi. Itda ko'proq menga savol yog'dirishyapti. Mana qo'shig'ingiz, mana qo'shig'ingiz, nima ko'rinmaysiz, ekran orqali mana qo'shiqlaringizni bilamiz deb o'sha qo'shiqlarni aytishyapti. Men shu ishonib qolib, qo'shiqlar yaxshi-ku, telefon orqali, nima orqali tarqab ketaveradi, deyilgan. Bu vaqtda shunaqa bo'lganda endi, bu vaqtda. U vaqtda shunaqa bo'lgan. Keyin shunaqa narsalarga men vaqt ajrata olmasdim-da. Mana endi vaqtimiz bo'lyapti. Sal maqtanishga kirib bo'lmasin. Shu 11 oy bo'ladigan bo'lsa, 11 oy tanim studiyaga borardim. Faqat chisloni 13-chi kuniga, oyda 13-chi kuniga to'y olmasdim. Nimaga? O'sha 13 yoqmaydi deb mana shu 13-ni dam kuni qilib qo'ygan. Hozir ham shunaqa? Yo, endi hozir Chislos bilan mishmishni yo'qotib, to'y bo'lsa bo'ladi. To'y to'g'ri avvalga qaraganda nisbatan bal kamroq. Avval ko'p bo'lgan. Oldin ko'p bo'lgan. Shu mana muzikantlarim biladi, meni yaqinlarim biladi. Shu ro'zadan oldin anaqa oy kunlari ham bo'ladi-ku. Shu 2-3 kun qolganda bir ro'zaga tayyorgarlik Arafa dedi, Arafa kunlari, Arafa. Sizlarda ham shunaqa deydilar. Shu Arafa kunlari ham to'yga borganman. Hunjali darajadagi ishqozam ko'p bo'lgan, Arafa kunimizni ham qolaman kelasiz deb. 11 oy bo'lib to'yga borilavergan. U paytda mana tinmayapmiz-u. Shu o'tmagan dorini reklama qiladi-da. O'tgan dorini reklama qilamiz, olib ichib ketaveradi-da. Bilgan dorisini reklama ham shart emas degan nima qo'shiq ham shunaqa mana yuribmiz-u televizorda chiqishdan maqsad tinmasdan bir xizmatlarga borish, tadbirlarga qatnashish, to'ylarga borish bu shu maqsad mana shundan bo'layapti-ku deb vaqt o'tkazganmiz. Qilmaganmiz. Keyin bizda bir 2-3 kun vaqt bo'lmaganda bunday borib bir kun tayyorgarlik ko'rib, ertasiga syomka qilib, indiniga yana bir narsa qilib qaytib kelish uchun shu 3 kun vaqt topolmaganmiz. Yıllar divarı intikadı içken sevgim yüreğimin izar zanvarı sevgim beni içken sevgim hasis dünya bir vafa dünya bir güzenli
izlegen yalnızım edin. Kolum yetmez, yıldızım edin. Sevgim, keçken sevgim. Tatmaydı bu dünya sensiz. Yeryüzü kar, asmanlar insiz. Minde can yok. Sen yaşamıyorsunuz. Sevgim benim geçken sevgim. Ne mağandır ne madır kuvanç. Ne hak takdir de olmaz ilaç. Baharıdır gül gel kaldırgaç. Sevgim benim geçken sevgim benim. Güzellik görmedin ama ben dünyaya erte geldim ya. Sevgim benim geçken sevgim. To'g'ri, mana misol uchun biz Farg'onaga kelgan taqdirimizda ham bugun 3-chi kun deganda zo'r qo'shar edik. Mana shunaqa, shu bir joyda turilmaydi. Mana kecha aytdim-ku, kecha xizmatimizda ham sizlar bilan ko'rishmagan sababi soat 6:30 da, shu 6:35 da. O'sha yerda bomdodni o'qidik, o'qiydigan o'qidi. Shunda qo'shiq boshladim, soat 4 da to'xtatdim. 11 soat. Mayli orada bir pila choy ichib olib bittasi bo'lib narsa deb bir soatini chiqarib yuborgan bo'lsak, 10 soat tinimsiz mana jonli ijro. 10 soat haqiqatdan. 10 soat qo'shiq aytdim. Shu hali gapirib o'tdim, shoirimiz bo'lar Shuhrat aka. Bu ko'rgunamay turardimda ovoz olinmaydi. Bu shunaqa bu deb turardi. Jonli ijro bo'ldi menda. Jonli ijro, faqat jonli ijro aytdilar. Faqat sho'xlari ham jonli aytdilardi, shu nahorda endi vanagrama qo'ymaysiz-ku, maqom aytasiz-da. Ko'plar nahor o'tkazishi nima deydi? Bilmaydi, meni hali estradni qo'shiqchi deb ham biladi-da. Endi biladigan rayonlarimiz bilib qoldi, turar joylarimiz. Mana qishlog'imizda, yashash joyimizda to'y bo'ladigan bo'lsa, nahor bilan o'tkazib bering, chiroyligi o'tatda nahorda yaxshi bo'ladi. Yaxshi aytasiz deb men taklif qiladigan bo'lib qolishdi. Endi men ham shunga shu boshimiz ham to'g'ri kelyapti shekilli. Ha mayli, ertalab borib ko'raylik. O'zimiz ham sozlanamiz. O'zimiz ham pishamiz. Texnikamiz oshadi deb va'da qilinyapti. Mana shunaqa quvadan ham havas qilishgan ekan. O'sha qattadir bir nahor o'tkazishimni ko'rganda administratorimizga nahordan aytib berilsin. Asosiy odamlar o'shanda bo'ladi. To'ram chara olasiz, to'g'rimi? Ha, cholaman. Xo'p, mana deylik bu san'atkor uchun, deylik mashhur san'atkor uchun ko'cha-ko'yda taniyol kimdir taniyolmay qolishi alam qiladimi, alam qilmaydimi? Qilmaydi. Qilmaydi. Unda men aybni o'zimdan ortaramanda, uni tanimay qolishining sababchisi aybdor o'zimiz bo'lamizda. Uni nimaga ayblaymiz? U meni ko'rmagan bo'lsa, mana ekran orqali unda ko'rib turgan bo'lsa, kunda chiqib turgan bo'lsam, unda tanimasam men uchun alamli bo'lishi mumkin. Tanimadi-ya degan deyishim mumkin. Endi men o'zim kam ko'rinsam,
Men qo'shig'imni bilsa, meni o'zimni tanimasa, bundan men hech xafa ham bo'lmayman. Shunaqa unaqa narsalar ko'p bo'lgan. Jizzaxda bir to'yga bordik-da, bozorda aylanib yursak, ke magazinlarga kirdik, do'konlarga. Ki savdo qilamiz desek, ikkita qizlarimiz savdo do'kon ochib turganlar ekan. Ki ashlachi dedi. Kiyona de tanisam kim o'zi sataniman da kim o'zi Valijon Qo'qonovda degan. Valijon Qo'qonov degan familiyani to'g'ri aytding dedim. Shunaqadaligi kutilmagan. O'zim qo'shiqlarni bilsa ham aytib kuldirish uchun aytaman, basharamni bilishmaydi. Tanishmaydi. Shunga bir qanaqadir harakat qilmaysizmi? Mana endi bu yildan harakat qilib qoldim. Shu narsa kerak ekan deb mana qayerga chaqirsa mana mahalla kanali chaqirdi, itga bordim. O'sha eslab-eslabdi ham bormasangiz bo'lmaydi deyishdi, borib jim o'tirsam ham so'z berishdi. Sizlar yolg'onchi ekansizlar, deb ikkinchi qator qarshi chop keladi dedilar. Gapirmaydi dedilar. Men ham gapiraman deb o'sha kuldirib, haliga birinchi borganimizda ustozlar joy talashib, haliga mayt ko'tirmayt ko'tir qilishdi. Menga unaqa joylarni ham qiziq yo'qdir. Men qatga bo'sh bo'lsa, katta sharoit bo'lsa o'tiraveraman. Keyin o'shanga ham gap o'ylab o'tirdim-da, keyin menga navbat berishgandan keyin. Men ham dedim, shunaqa bir ijod qilay, ekranlarda ko'rinay, yana safar uni Zaporojga o'tirib, bu yoqqa qarab olay dedim. Eslab-eslab tekshir, Zaporojda maska ishtiradi-yu. O'sha yerda o'tirib dedim, sizlarga qarab olay. Har zamon eshigini ochib, do'stlar, ijod qilish kerak, ijod qilish kerak deb qo'yay dedim. Ijod qilish kerak deb turayin loyim dedim. Ijodingiz juda yaxshi, chiroyli. Endi bu yil sal ko'rinib turibman. Ko'proq klip olib, o'shani baribir qaysidir darajada. Men o'ylardimki, sizlar endi misol moddiy jihatdan ham azaldan ham eshitganman, unaqa qiynalib qolgan odam emassiz. Dehqonchiligingiz bor, faqat qo'shiqqa ham qarab qolgan odam emassiz misol uchun. Xudoga shukr. Lekin qanaqadir pul sarflashga pishiganmas menda. Yo'q, bilaman, o'sha pul sarflashga bir endi nima deydi buni? Endi ruschasini aytsam sal hozir xijolatliroq bo'layapman. To'g'ri, ruschani ham tushunaveraman. Jimotroq odam deb o'ylaganman-da, o'ziga pul sarflagisi kelmaydigan odam deb. Ha, tasavvur bo'lgan shunaqa menda. To'g'ri. Bu nafaqat sizda, ko'pchilikda ham shunaqa bo'lishi mumkin menga nisbatan. Buni pulni bosib yotaveradi, bir ekranda ko'rinishni xohlamaydi, deb ham o'ylashadi. Endi buni baribir bitta sababi shuda hozir. Yo'q, men vaqt qizg'anaman, shu qatqadir taklif qilib qolishaveradi. Ikki kun vaqt qila olmayman-da, bu borib bemalol syomka qildirib, klip olib, aynalib yuradigan vaqtim yo'q-da. Shuning uchun bora olmay qolaman. Borsam ham chala qolib ketamikin deyman. Mana oddiy qo'shiqlarni yaratib qo'yib, borib yoza olmayman. Mana yangi qo'shiqlar yaratib qo'yganman, shunga vaqt qilib, bir kunda ikki kun qilsam ham uchinchi kunga vaqt topa olmay qolaman. Chiroyli video kliplar kutadi sizdan odamlar. Kutadi. Chunki qo'shiqlaringiz har bittasi voqeasi o'zida bor-da. Voyasi bor o'zida. O'sha bastakorim bilan bobomro bilan gaplashib turamiz. O'sha go'zalim bu kecha men bilan qoling qo'shig'ini klip qilib qo'yaylik. Juda ham muxlis ko'p deyiladi. Qanaqa klip bo'lishi mumkin tasavvuringizlar shu? Ha, endi ko'p odamlar kommentlarni ham kuzatganimda oxirgi gapi endi bu o'zi tugaldi. Ya'niki xulosasi o'zida. Hamma endi o'sha boshidan 18 plus mana gap kelaveradi. Endi to'g'ri aytaveray, endi maylimi? Lekin oxirida o'sha Pokiza Tongimning og'ushlaridan sizni o'zingizga qaytib beraman. Ya'niki bir xayol, tush. O'sha bizda shunaqa nima bo'lgan, o'sha paytda ssenariy qilib o'zimizcha xayolimizni o'tkazganmiz. Bir o'rmon joy, bitta uy, yomg'irlar yog'ib turibdi. Shu tashqarida qolib ketgan, shu yomg'irda qolgan qizni. Shu meni yomon niyatim yo'q. Shu yomg'irdan qochib mashqga kirgin. Sapanada. Degan bir nimada shunaqa mavzuda ssenariy qilib o'zimizcha shunaqa qilamiz, chaqmoqlar qarsillab urib, yomg'irlar yog'ib turadi, qasir-qasir bo'lib. O'sha kirishiga moment bo'lish kerak-da. Ha, o'shani ham yomg'irlarni yog'ishi, chaqmoqlar chaqib turishini shu aranjirovkada qilganmiz shu narsani. Qas-qas qilib shulab yomg'irlar yog'ishi panaga taklif qilingan, shu uyga taklif qilingan, shu yomg'irda turma. Degan nimada keyin san qo'rqmagan o'sha Pokiza Tongimning og'ushlaridan hech qanaqa gap so'zsiz o'sha intervyu TV.
sen bilen kalın. Sevgi, sevgi degen kalsın bu keçe. Sizge tuyup olayım, gururdan tanıyım. Dünya, dünyalıgın bilsin bu keçe. Bilsin bu keçe. Dünya, dünyalıgın bilsin bu keçe. Bahana yaraşıp olayım, yaraşıp olayım. Kalisiz bahana yaraşıp olayım. Koşakımda aydı bir aman, Pakize tangımın ağuşlardan sızdı o zingizge aydı bir aman. Radyolarda o'tkazishma kerak ekan shuni. Ya'ni ular ma'nosini 18 plus deb o'ylab, bu o'sha paytda mashinalarda klip qilamiz, bir kim macha qo'shiqlar deganimizda, endi u paytda xod sovet bo'lardi-ku. Thank you.
bolani qala bir kelma chaq oyna yashirdik bizni taqdir bizni qayta uchrashtirmadi hanuz topolmaymiz bir-birimizni taqdir bizni qayta uchrashtirmadi hanuz topolmaymiz bir-birimizni
bir gün bıçaksa oynamasın. Şu kırıp çıksa ötmeye kalırdı. Bana bir onu yuvarını sevgenge azap duyan koşuğumuzdan şu kut sovet arkalık ötmeye kalırdı. Kim bari bu şey administratörüm, bastakarım çüşündürüp bu koşuğunda manasını kim kuyup bu şey koşuğunda ötküsüp geyin. Sözü kimga tegishli o'zi? Karim Tursun shoirimiz rahmatli o'tib ketdi. Kelasiyammi? Yaqinda o'tib qoldi. Yo, Berkin Machoq bu shoir yigit emas. O'sha o'zini bir yoshlikda nimasini qalamga tushirib, yozib qo'ygan daftarga tushirib, Ma'ruf Sangin fotograf yigitimiz. U hozir ham qalam tebratib turadi. Endi hozirgi she'rlari bizni urvinga juda sayozlik qiladi. O'shani ko'proq aytmayman. Bu paytda endi o'sha Berkin Machoqda bunga aytganimga qancha yil bo'ldi-yu. Aytganman shuni, shuni she'ri.
O'sha men bilan qoling bilan yana shunaqa tushunmovchilik vaziyatlar bo'lganmi odamlar tarafdan yoki keksalar tarafdan? Men aytayapsan buni deb. Yo'q, yo'q, bunaqa narsa yo'q. Chunki men o'shanaqa kuylovchi san'atkor deb bilishadi-da. Yoshlar ham, kattalar ham. Endi meni qo'shig'imni misol Bahodir go'zalim bu kecha men bilan qoling deb Bahodir Mamajon aytadigan bo'lsa yarashmaydi. Aytayotgan qo'shig'ingiz o'zingizga yarash kerak. Xarakteringizdan, turish-turmishingizdan, odobingizdan, holatingizdan kelib aytayotgan qo'shiq san'atkorga yarashish kerak. Mana Bahodirni o'zini ijodi o'ziga yarashadi. To'g'ri. Chunki men narsam desa, Bahodir, uni muxlislar nima deyapsiz deydi-da. Meni muxlislarim nima sal mana shunaqa ochiqroq, mana sen suygan narsa bor menda azizim degan qo'shiqlarim bor. Mana shunaqa narsalarni kutib turishadi. O'shanaqa aytmasam ham nima bu safar boshqacha aytdingiz, umi deydi. O'sha kim bor, kim yo'q, yana bahor kelgunchani ham o'sha hali aytilgan yo'q, bir efirga chiqqan yo'q yoki yozilgan yo'q bu. Hozirdan shu muxlislar shu qo'shiqqa juda ham bir qachon aytasiz, nimalar demoq turishadi. Hattoki hozir men o'shani aytib qo'shiq aytib bering deganimda bastakoringizlar buni qayerdan bilasiz, u chiqmagan ekan dedimi? O'sha hali tayyor bo'lmagan, lekin muxlislar uchun o'sha aytildi, kutyapti ular. Menga ham telefonda ham aytildimi? Tashab oling shu qo'shiqni dedi. Aytilgan yo'q, vaqt qilgan yo'q, hali bormadim unaqa sharoit topib oldim, laqabaqa chiqib bo'lmaydi, olib qoldim. Shu mart oylarida, mana shunaqa oylarda tayyor bo'lgan o'sha qo'shig'imiz mana boshda endi bir yildan bo'lib qolyapti. Bunaqa pandemiya bo'lib yo'llar bekildi, hech qayerga chiqib bo'lmadi. Shu bilan vaqt o'tib ketib qoldi, hamma yo'q to'xtatildi, ijod bo'laverdi, lekin borib yozishga vaqt bo'lmadi. Endi borib yozib ham qo'yamiz. O'sha to'r qatorni aytib berib, muxlislarimni haligi shu qo'shiqqa nisbatan mehrini ham, qiziqishini ham orttirganmiz. Hali iymonni unutgan insonlar o'tar, ko'zlarni kuydirgan jononlar o'tar. Bugun orzu, ertaga armonlar o'tar. Kim bor, kim yo'q yana bahor kelguncha degan to'r qatorni aytib berib, endi mana shu yerda o'zi ham o'zi mana edi, mana totdadi-ku. To'g'ri. Shuning uchun ham hali tayyor bo'lmasdan ham yana muxlislarni nimasiga tushib bo'ldi bu e'tiboriga. Shunaqa qo'shiqlar kutishadi-da mana xullas. Biz muxlislar hech qachon do'st, dushman degan qo'shiqlar aytsam, ular uchun bu juda ham bir zerikarli bo'ladi. Pandemiya sizga qanaqa ta'sir qildi? Menda juda qattiq ta'sir qildi. O'sha orada konsert uyushtirdik xonadonda. O'sha xalqimiz uchun zerikib o'tirishmasliklari uchun Farg'ona kanalida qo'yildi. Mana Farg'ona kanalida qo'yildi. Shu jonli ijro, jonli uchrashuv, suhbatlar bo'ldi. O'g'lingizdan aytdilar deysiz. O'shani qilib men o'g'il bilan aytib xalqimizni shu bir bo'g'ilishlariga haligi bo'g'ilmasliklar uchun shu o'zimizni ozgina biz ham hissamizni qo'shdik. O'shanda menga sezildi, uni ta'sirini aytay, fikrlashim juda ham sayozlashib qoldi. Ertaga gapga solishim mendan yaxshi narsalar, qiziq voqealarni ham so'rashyapti, lekin fikrim chalg'iverdi. Miyada qanaqadir haligi shum paydo bo'lib qoldi. Nihoyat endi bag'da eshitib turibmiz, palonchi o'tib ketdi, qo'rquv, palonchi yo'qotib ketgan degan narsa. Bag'da konsert bo'lyapti, lekin qo'rquv qamrab oldida umuman hayotdan birini bo'lib ketish ishtima emas ekanda, kutilmagan nimadan. Shunaqalardan Allohni o'zi asrasin, saqlasin. Siz ham kasal bo'ldingizmi? Orada bir bo'lib o'tib ketdim. Qiyin bo'lmadi. Buni endi oson kechgani sababi tezda ustozimiz Qilichbek aka Tojibga telefon qildim. Qilichbek aka dedim, ustoz dedim, men qanaqadir burnimda bekilishlar, qulog'imda bekilishlar bo'lib qoldi, miyam shovqin bo'lib qoldi dedim. Tezda keling dedim. Ungacha u doktor bilan Akmalbek shunaqa bir yo'nalish bo'yicha soha nimasi ekan, mutaxassis ekan. Telefon qilib qo'ydim, tez yetib keling dedi. Men dedim, boshim ham aynalish bor dedim.
eplab keling dedim. O'sha ishxonalarigacha keldim. Mashinaga o'tirg'izishdi. Keyin kirgilimizda shahrimizda shunaqa banisamiz bor. O'shda Akmaljon degan bir doktorimiz bor ekan. Mutaxassis shunga olib kirdi. Dedi, vaqtida kelibsizlar dedi. Jichti o'tkizganda ham dedi, pnevmoniya bo'lib dedi. Nima o'tib qolar dedi. Keyin buni nimdan chidab turasiz dedi. Bir yarim soat dedi. Sizni chal qiynaydi dedi. Shunga ham men dedim, juda sabrliman dedim. Mana tomirlarimga ham tushib olmas ham 10-15 ta joyga tiqsa ham dedim. Ko'zimni ham bunday yumban qo'ymayman dedim. Topib olinglar o'zlaring deb turaman dedim. Keyin buningga shlaylar tiqishib bir 6 xil dorini aralashmasini shu upkaga haydoshim nafas yo'llarimga sekin-sekin sug'urib buringacha olib kelindi. Shunaqa dezinfeksiya qilib yuborildi. Endi nafas olish qiyin. Yo'lda ketyapman, mashinalar g'alati o'tib ketyapti, lekin aytganlardek yarim soatda shu narsalar o'tib ketdi. Ukol dori-darmonlar yozib berishdi. Uyda sharoit bor dedim. Bitta mesestrani yolladik-da. Kim olib? Yengil. Shu 10 kunda yana o'sha bobbayga bo'lib, qulog'lar ochilib, burunlar ochilib. Yana bir o'zimizni holatga qaytdik. O'tib ketgan rost bo'lsin. Yuzaga chiqara olmagan qobiliyatingizdan bormi? Endi yuzaga chiqara olmaganimiz o'sha opoqlarimizni, dadalarimizni kasbi men shu kurashchi bo'la olmadim. Men ba'zi kurashib ham shuni bildirishim kerak edi, men shu sohada ham shu qonimda borligini bildirishim kerak edi. Yuzaga chiqmagani shu. Xo'p, nima sababdan 90-chi yillarda ijod qilgan qo'shiqchilar o'zini yoshiga nisbatan katta mavzularda ijod qilishgan? A nimaga hozirgi paytda yoshi katta san'atkorlar o'zini yoshiga nisbatan kichkina mavzularda ijod qilishyapti? Endi o'sha paytda kimda aytishimiz mumkin o'sha 90-chi yillarda? Mana qarang, agar bunday kuzatsangiz agar ko'plab o'lim mavzularda yoki bir sog'inch nisbatan deylik mana Oxnaka rahmatli ketaman. O'shada Oxnaka rahmatlining ijodiga ham o'zlari yoshlari misol uchun 37 yoshda vafot etganlarmi? 37 yoshda. 37 yosh ham kichkina yoshda bunday olganda. Katta 50 yosh emas. Ha, endi muchal-muchalda ikkinchi, uchinchi muchal bo'ladi. Uchinchi bo'ladi. Uchinchi muchal bo'ladi. Hech qancha yashashmagan. Ammo bir hayotda juda ham katta yoshda sermahsul ijod qilgan. Ha, juda ham katta yoshda odam o'tgandaqa bo'lgan biz uchun. O'zi farqimiz hech qancha bo'lmagan. Yo, yoshimizdan. Biz uchun juda ham katta ishlarni qilib ketgan. Katta yoshda odam o'tgandaqa bo'lgan. Shu 37 yoshlarida ham juda katta odam bo'lgan. Chunki qan narsaga ulgurgan. O'sha o'zingiz aytganingizdek, qishloqqa suv, o'sha ishlantiga suv chiqarib bergan. Mana o'sha suvdan kerak bo'lsa bizda o'sha oxirgi mahallamizgacha o'sha suvdan oqib borsa bodringiga yoki uzumiga bir narsasiga suv qo'yadi o'sha suvdan. Ham ijodda ham maishiy hayotda ham yaxshi shu zapravkalarni qurdirib, choyxonalarni qurdirib, shu yo'llarda o'sha aytganingizdek mana bordim deyapsiz. Shu asfalt qildirib, ko'chalarni nomlariga qo'ydirib. Endi bu payt menimcha ko'chalar nomi unaqa bo'lmagan, to'g'rimi? Keyin yo'q, keyin qo'yilgan Xo'jayin Madaliyev ko'chasi qilib deb keyin qo'yilgan. Itlar hammasi yangi xo'jalikda. Birinchi Oxnakam ko'chib borgan itlar. Sizlar yangi Arabga qaraysizmi? Ha, o'sha yangi Arab. Bitta joy, o'sha Oxnakamning. Qishloq bitta mahalla boshqada edi. Mahalla boshqa. Oldingi mahallalari dada joylari. Men bilan qo'shni. Ha, to'g'ri. Tepadan tushib kelishdi. Ha, biz chorvoq qo'shnimiz. Bir-birimizni uyimiz ko'rinib, shu tomga chiqib Oxnaka dirdi, odamlar ha dirdi. Mashina olib qolishardi, ko'rinib turardik, borardik. O'rtamizda qabriston bo'lgan. O'sha kechasi ham qabristonlarning ichidan o'tib, bu yoqdan bu yoqqa kelib, mashina katta bo'lganmiz. Men qabristondan hali ko'pchiliklar qabr ichida bo'ristonni shu qabrdan yurib bo'lmaydi, qo'rqinchli edi. Menga eng tinch joy o'sha yerda bilaman, yo'laq qilib olgan Oxnakamga borib kelaverdim. Qo'limda mashincha yog'ochim bo'lardi. Teshikka tushib ketmasam bo'ldi deb unda fonar ham bo'lmas edi, xayolga bir narsa ham yorug'lik yoritib olib ketaman degan xayol ham bo'lmas. Qorong'ida, oydinda shunaqa qilib haligi T
tikonlarda tayda ana qoldi nimalar chiqadi qabristonda o'shalar tayga chuqurga tushib ketmasak bo'ldi borib kelib borib kelib keyin yog'osiz ham yuradigan bo'lgan sababi yo'l qo'yib olgan qo'yganmizda shunchalik bir-birimiz bilan bordi keldimiz ham yaxshi bo'lgan birga katta bo'lganmiz xo'p davr bilan qo'shilib almashib olish endi o'sha nimaga yoshi katta san'atkorlar hozir nisbatan yoshiga nisbatan yoshiroq qo'shiq kuylaydi. Almashib qolishini nimasi zamon ham o'zi almashib qoldi. Hozir o'sha yoshlar bob kattalar ham aytmasa tadbirsiz qolib ketishi mumkin. Endi yoshimizga qaramasdan endi yosh san'atkor katta ashulaysa o'sha qo'shiq o'sha san'atkorni qaritib qo'yadi. Aytayotgan ijrosi o'sha yosh bo'lishiga qaramasdan o'shani qani ko'rsatadi yoki qaratib qo'yadi. Qanchalik yoshlar bob, mladyojni deydi-yu, hali o'zimizning nimamizda shu yoshlar bob qo'shiqni yaratib aytaversangiz, san'atkorni qarishi ham qiyin bo'ladi. O'sha yosharib yuradi. O'sha aytayotgan qo'shig'i ham baribir ta'siri bor. O'sha siz aytgandek, o'sha paytlarda keyin o'shanday qo'shiqlarni ko'targanda, u yosh bo'lishiga qaramasdan mana ketaman. Dada, yoningizda joy yo'qmi? Keldim. Bu narsalarni eshitadiganlar ko'p bo'lgan. Hozir eshituvchi kam. Hozir qo'shiqni eshitadiganlar kam. Oldin yaxshi eshitilgan qo'shiqlar. Bir joyga borsak, u bir 20 ta 30 ta eshitadigan qo'shiq aytganimizdan keyin orada bitta o'yin bo'lmasa, o'sha o'yin ham bo'lmay qo'yardi. Faqat tinglashganda tinglashgan. Hozirgilar shu 2 dona eshitadigan yangi qo'shig'ingizni yaratgan bo'lsa, shuni aytib beraman siz ham aka. Bu shuxidan choling, bu ko'y degasini ham, deyam shunaqa bir tadbirga borsa ham mana shunaqa shuq shuqini aytib o'ynatinglar, davrani qizdiringlar deydigan bo'lib qolindi. Oldin qo'shiq eshitgan. Hozir eshituvchi yo'q bo'lib ketdi-da. O'sha eshituvchilarga ham yo'l berilmayapti. Ular ham endi uyda o'tiribdi. Demak, talabga qarab bo'lyapti. O'shalar to'yga bormayapti, tadbirga bormayapti. Sababi dum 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 men borganimda nima eshitaman deyapti-da. Ularda nimasida shu narsa bor. Men borib olib deydi, tangir dungur ikkita qistirib olib, bitta bola o'rtasiga turib olib aytganda eshitamanmi? deyapti. Eshitadigan qo'shiq eshitadigan aytadigan o'sha eshitilgan qo'shiqlar aytadigan san'atkorlar aytiladigan bo'lsa, o'sha eshituvchilar yana tiklanadi, yana boradi o'sha. O'sha to'yda ham boring, ashlashib, shovqinsiz bo'lar to'p paytda shu bosiq qo'shiqlarni aytib, shovqinsiz yetkazilardi. Endi hozirgi yosh ulug'larimiz ham o'tib ketganini sababini aytdim-ku. Endi hamma uchun bu kasb tanlagandan keyin aylanib o'rgilib tayida shu tirikchilik, oila tebrataman yoki bir 3-4 so'm topaman. Baribir bitta maqsad shuda. O'zidan o'zi ashlaytib yurmaydi-yu hamma ham. Kimdir endi hobbisi bo'lishi mumkin, lekin bunaqalar. O'sha tirikchilik bo'lib qoldi, san'at nimasi. Shuning uchun majbur harakat qilamiz. Kattalarimiz ham shu estrada yo'nalishida shu yoshlar bo'lsa ham yoshari yuray degan nimada aytilyapti bu qo'shiqlar. Endi katta ashulaysiz, qolib ketish ham aniq. Chunki yoshlarga ham ma'qul bo'lish kerak-ku. To'g'ri. Men administratorimga bastakorimga aytib turaman. Har zamonda yiqalaysizlar, yiqalaysizlar, bo'lgan ashulalarni ham aytaylik deyman. Shunaqa ham aytib qo'yaylik, orada deb ham qo'yaman. Hadi qisqa-qisqa bir so'zchalarni, nimalarni qaytarib-qaytarib ashula tugaydi-ku. Söz yok. Söz yok. Fakat müzikaya dayan bu arada. Oyna ya ki katkali. Bu attı mı? Dibam şu. Dun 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 dun. Kolu ben deyip koyalım. Zaten ben koyalım. Çünkü ben kança koşul yaratken bizden hemen yönü açtı deyip koyarken ben de.
koymaysız, hiç koymaysız. Meni bir dam, meni bir dam. Rahmat sizge, sizge düşmanlarım. Thank you, Varvar Maç.
Şu özgür yaşam milli özümüz yönelişler devam etkenman, esteler devam etkenman. Şu halde Vysotskiy deyiler, duşa pöytü tamamdan etişler. Şavkatsızdır bu hayat. Degen koşuklar diye malıge. Şeyler de havas kalem. Ne mail ular etken, mail talmimam, mail ular Rusçası neyse mi Özbekçası ney tamandıp. Hareket yap kurgam. Hemen yönelişke kira uğramam ya hazır. Estrada geyem, nakam geyem. Özümüzü milli estrada yönelişler diyem. En katta kamchiligingiz, o'zingiz o'ylab, haqiqatan biladigan, lekin to'g'rilay olmaydigan. Endi bir ayb parvardigor deydi, kamchiliklarimiz juda ham ko'p. Men shu yaxshi inson bo'laman, jahldor bo'lmayman, urushmayman deb turib ham shu narsalar tez xayolimdan ko'tarilib, esimdan chiqib qolib. Yana bir acayip adam nimaga aylanib qo'l uraman da eng yomon ko'rgan xarakterim o'zi asli shu. Men hamisha aliga yaxshida shu bosiq xarakter, samimiy, o'sha samimiyligim hamma tomonim bor. Lekin o'shalarga to'g'ri kelmaydi. Men achchig'im kelib qolganda ko'zim hech narsa ko'rmay qolishligi, bu pastda to'polon qolishligim eng meni yomon odatlarimdan eng katta kamchiligim. Oilada ham shunaqamisiz? Yo'q, oilada men juda ham xushchaqchaqman. Dasturxonda ham kulishib, aski ovozlik bilan indam o'tirsam ham, ha, bugun nasiringiz yo'qmi deb ayolim ham shunday bir ayol, yaxshiman desam, gapirmayapsiz-ku deydi. Bular oilamda kutishadi. Mana kelinlarim ham, o'g'illarim ham. Hamma men har doim xushchaqchaqman. Bunu atrofda aytayapman, shu tezda kelib qolishi meni achchig'im, bitta kamchiligim. Eng yomon ko'rgan o'zimni nimam shu. Shu jahldorligim. 27 yil yonida yurgan odam hayotda 2 marta yig'laganlarni ko'rganman, dedi. Qachon yig'lagansiz? Menda qanday holatda? Onam o'tib ketganlar va axloq shu qo'shiqchi bo'lgan o'g'lim shu televizorlarda chiqqan mana ustoz san'atkorlarga o'xshab men ham bir televizorlarda ko'ray deb juda ham eng shu niyatni pok qilib shu meni shu qo'shiqchilik bo'lishimni juda ham intiqib kutgan inson shu onam bo'lganlarda shu ona qo'shig'ini yaratganman. Ko'p to'ylarda bunday onamga o'xshatib yuboraman yoki o'sha menga yaxshi gapirib duo qilib turgan paytlari xayolimni o'tib qoladi o'sha ona haqidagi qo'shig'imni aytayotganimda. Keyin biz oilada shunaqa oshni yaxshi ko'rardik-da. Keyin hammamiz dadamlar ham rahmatli oshni yaxshi ko'rishardi. Nima o'qisam onam rahmatli osh deb qo'yishardi. Keyin o'shanga shoirimiz o'sha kunlarni aytib berganman, Shuhrat aka o'sha Ahmed deb yozgan. Dasturxonga onam suygan osh keladi. Meni esa ko'zlarimga yosh keladi. Olay desam bo'g'zimga bir tosh keladi. Qandoq yaxshi bo'lar edi bo'lganda onam. Shu ona haqidagi qo'shiqlarim ko'p, men 5-6 qo'shiq aytganman. To'yda qanaqadir esimga kelib qoladi. Ba'zi to'yda shu ona haqida gapirsam, onam deslasam, o'pkam mana hozirgidagi to'ladi. Chunki men uchun juda ham bir qadrli inson bo'lgan. Ona haqida ashula aytib ayta olmay qolaman. Avjara kelganda yig'lab olaman, to'xtab qolaman. Hozir ham shuda, shu onani gapirsam o'pka to'ladi. Endi ikkinchi yig'laganim shu men ishonib qolgan do'stlarim meni padvat qilib qo'ysa, qovunchirib qo'ysa shu narsalarni ko'tara olmayman, chidamayman. Bo'lgan bunaqa? Bunaqa ham bo'lib turadi endi. Men ularni otini ham aytmayman. Men ishonuvchanmanda, hamma narsaga ishonaveraman. Hammani o'zimga o'xshatib bilamanda, haligi o'zimdan xabar samimiy, dili pok, ko'ngli toza inson deb ishonib qolaman. Ular shunday tushib turishaveradi. Undan keyin men chidolmay qolaman, yig'layman. Ishongan odam yig'lab tursa ham eng yomoni shuda. Men ko'proq onamni, dadamni, yaqinlarimni eslab yig'layman. Alloh rahmatiga. Mayli, hammaga xudo bor.
kim qanaqa bir to'g'rimda fikrda bo'lsa, qanaqa bir nimada bo'lsa o'zlar biladi. Lekin hammamiz uchun xudo bor, men ko'pini hammasini xudoga solaman. Chunki men o'zim to'g'ri bo'lganimdan keyin niyatim, dilim, tilim to'g'ri bo'lgandan keyin men hech qachon nimalarga bormayman. Chunki men to'g'riman deb bilaman. Xudoning oldida bayaytman. Hech kim yaqinini yo'qotmasin. Shu o'tganlarimizni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Rahmat kelsin. Yana meni yeri ko'kka ishonmagan dadam ham, onam ham. Mana shu madaniyat yo'nalishida o'qib bitirgan bo'lardim. Namanganga topshirganman madaniyatga. Birinchi texnikum o'qartuvga. Kezam onam rahmatli g'alat shular ko'ryapman. Chiqib uzoqda sana urushibdi bir narsalar deyishganda. Varmaya. Ki varganman o'qishda chap. Shunchalik hali onam xijolat qilmay meni o'ylab nima bo'lishmasin, siqilishmasin deb ki varilgan. Ki mashin texnika anaqa yo'nalish bo'yicha o'qilgan. Xo'p. San'atda va hayotda umuman ushalmagan orzularingiz bormi? Ushalmagan, o'sha niyat qilgansiz-ku bir paytlar, lekin yoki qanaqadir bir daraja. Bu orzular deyilami o'sha ya armon menda shu. Meni shukrlarimda chiroyli bir vatanimda yashab turgan vatanimda. Uy joyimda demoqchiman. Shu ota-onam bir rohatini ko'rib ko'rmadi. Shu menga ham orzu ham armon. Qolganlar endi Allohga shukr. Haligi nimangiz to'g'ri bo'lsa, ko'p narsaga erishaverasiz, ko'p orzularingiz ushlanaveradi deydi-yu. Men juda ham niyatda ham nimani ham haligi Xudodan so'rab, qiladigan orzuyimni ham shu yetishkizligini Allohdan so'rab shu qo'l uraman bir narsaga, lekin shu paytgacha yetib kelinyapti. Yetilmaganlarga harakat qilib yetyapmiz. Menda o'sha orzu deyilmaydi, armon deyiladi o'sha. Armonimiz shu. Onam rahmatli yana baribir o'shanga qaytamiz shu mavzuga. Ko'chadan kelishsa, ana uy joylar, mana uy joylar, mana shunaqasiga qilib sotdi deb unda shunaqa deb kirib kelishardi. Havas qilib boshqa uylarida boshqa uylari bir mehmonga borsa bir joyga borsa voy mana shunaqa uy sotdi ana ularni bolalarini qilgan ishi mana shunaqasiga uy sotdi ana uylandirdi siz aytyapsiz hozir xuddi o'sha nimada siz o'zingiz ko'rgansiz keyin men o'shuni qilib soldim hech hovlini ham ko'rsatmaydigan qilib bundaqasiga uy sotdi bundaqasiga uy sotdi deyishganiga meni tanlanim o'sha bo'lgan lekin ular chizib berganda shularni ko'rishmaganda shu uylarni birontasini ham ko'rishmagan hammamiz bitta joyda yotib bitta joyda turilgan o'sha uyimni o'sha to'g'risida ikkita uy bo'lgan mana shunaqa bir sharoitda yashalgan Allohga shukur menga xudo berdi o'sha oilamda buni men bemalol aytaman shundan keyin mana akalarimga ham jiyanlarga ham hammasiga texnika mindirib mashina mindirib farzandlarimga mindirib uy joylarni o'zgartirdim mana endi opalarim akalarim mana abjal qo'qonibdi opasiman yoki akasiman deb yurishlarini ham shu men borligimdan ular faxrlanishini ham sezib turaman bilaman kimdan ko'proq duo olgansiz men eng ko'p duo qilgan shu dadamni hajga olib borib kelganimda quloq solib turardim men uchun joy namoz ustida hamma duolardan keyin o'tganlarimizni payg'ambarlarimiz uchun hamma yoqdan duolar qilib bo'lishar edi yetti pushtimiz qolmasdan keyin qaytadan tizzaga qo'lish qalashib mana shunday qilishib men uchun duo qilishar edi men sendan ming marta roziman o'g'lim mani xayolimga kelibdimi bu joylarni kelib mani ziyorat qilish taob qilish men sendan judayam
Men yeri ko'k aytdim, o'sha otam ham, onam ham meni yeri ko'kka ishonishmasdi. Kenja bo'lganligim uchunmi? Juda bir boshqacha yaxshi ko'rishadi. Endi hamma farzandlarni ham yaxshi ko'rishgan. Menga sal ishonchlari nima edi? Shu Toshkentga ketyapman desam ham dadam, nimaga? Nima ishing bor Toshkentda? O dada, bir kun burun boshlardim ertasiga Toshkentga ketishim uchun. Dadam yo'lga solishim kerak bo'lardi, bir kun burun. Bo'pti, boraver degan javob juda ham tez chiqmasdi-da. Kechqurunga borib ham o'qillam uchun dadam ertaga Toshkentga borib kelaman desam, o'qatinglar. Ovqat yegin, ovqatdan keyin gaplashamiz. Yana ovqatdim. Bo'pti, boraver deyilmasdi. Mana o'sha bobo Murod bu narsalardan hammasidan administratorim xabardor. Toshkentga borish uchun bir kun buni harakat bo'lardi. Chunki meni ishonishmasdi uzoq yo'lga ketishimga. Yonlarda bo'lishingizni xohlagan. Xohlashgan. Nech kun turasan? Borsang ham. Ana u yoning deb turibdimi bobo bilanmi? O'shano bobo masalan. Hozir ayolim ham shu. Ayolim ham qattiq shahardaman yoki bitta joyda man tadbirdaman desam, bobo birgami? Deydi. Xuddi ali bobo bo'lsa hech narsa bo'lmaydi avvallik. Ishonar ekan dedi ular. Ha, o'sha bitta ishonchli odam bo'lsa ishonib jo'natishardi. Mana shunaqa papalashib haligi gap tegmasin shunga, gap tegmasin deb juda ham papalashib katta qilishgan. Shularni ko'rishmadi, ya'ni mashhurlarimda shu. Endi ularni ruhini shod qiladigan, chiroqlarni yoqadigan mana duolarni olib kam bo'lmadik. Biz endi farzandlar o'sha aytgan aynalib o'rgilib o'sha Toshkentga ketmasligimiz yo, Qarabog'ga ketmasligimiz yo, Farg'onaga ko'chib kelib, shu yerlarda yashashmasligimiz sababi shu. U odamlarni biz har kun ko'ramiz-da uyda. Bir narsaga bunday qilsak, qo'l cho'zsak, yo dadamiz ishlatgan bo'ladi, yo onamizni eng yaxshi ko'rgan narsasi bo'ladi. Mana shunday qilsak, yodimizga tushadi. Men eshikda soat 3 da, kechasi 2 da kelib ham hech kim bilmasin, dadam ham, onam ham bilmasin deb qo'limni tiqib orqasiga tiralgan narsani yoki tosh tiralardi, yoki tirgak tiralardi. O'shani olib o'zim ham sezmaydigan darajada olardim-da. O'zim ham bilmasdim o'sha narsani. Shu ovozini chiqarmasdan shunday qo'yib eshik do'stam orqasida onam turardi. Ikkida san qarab turib ertaga dadangga bunday qiladigan odatlar bo'lardi-da. Sen qarab turib ertaga dadangga aytaman, hech qayerga aytishmasdi. Ikkida kelib dadamga sotishmaydi-ku. Xavotir olib uxlamasdan ikkida uchta kelsam ham darvozani orqasida turardi-da. Mana endi hozir darvozani ochganim bilan shu barini eslaymiz. O'zi onam bo'lganda bu yerda turgan bo'lardi degan narsa. O'shaning uchun ham biz uy tashlab hech qayerga ketolmaymiz. Chunki bizga ularni eslatib turadigan narsalar juda ham ko'p. Osha ularni xotirasini, ularni ruhini oyoq osti qila olmaymiz. Ketmaymiz, hech qayerga ketmaymiz. Yaxshi ijodkor o'sha turgan yurtida turib ham, uyida turib ham yaxshi ijod qilsa, buni o'sha atrofga borib xizmat qilishi ham atrofda tanilib yurishi ham u poytaxtda bo'ldi nimayu to'g'ri o'sha o'zining yurtida bo'ldi nima buning uchun faqat yaxshi ijod, yaxshi qo'shiq, yaxshi so'z tanla bilish, yaxshi musiqa, yaxshi ijro har bir aytilayotgan qo'shiqqa yurak berilsa o'z egasini topaveradi. Hayotda kechira olmaydigan yoki umuman kechira olmaydigan odamlaringiz qanaqa odamlar? Endi buni aytib o'tish joiz deb bilaman, endi yashirsak ham bo'lmaydi buni, chunki o'sha paytda ko'pchilik bir xabardor bo'lgan bir voqea bo'lganda o'sha aynalib o'rgilib ota-ona deymizu shu meni yeri ko'kka ishonmayotgan onamni bir xonadonga qizini so'rab borganlarda endi men uchun shunda darvozani bilib keldingmi?
Şu bilip durup soğuculuk'a geldiğimi bana konadığımda farzandik sana okuyan mı ya bir işinin tayini var mı? Şimdi bu şakam soğucu bulup, gadayam soğucu bulup, yakışıyam yamanıp geliyordu kız bu konadığımda. Dip doğru uzakken, kadem koyuşken de o şu konadığımda erkeği o şu kız da otası. Onam rahmetliydi. Şu yerden iter uğurken. Onam başta tükürleri bilen şu arkada tıstarlı yıkılışken. Şunlar zannımın hayatta geçirmeyim ben. Benim de ben tükünce bu tükülüp oyan. İyiyim geçirmeydi o anlar zannım şu. O, neyle o dost hıyanatını hep geçiriş mümkün. Çünkü uzun süreydi. Kim şeymanan bulardı. Şu kıyan işinden uzu bir hapsustayan bulardı. Bunların nesalar hayatta var. Hani bir dostlar doğrusu da bile doğan bulsa. Lekin bana şu ona mitar var yani hayatta bir geçirmeyim ben. Ki ona can digem ben kim doğa veremem deseyiz. Abiyeyim ben min metter ağzım. Burada ki ona kalık. Ben etken çöğe bulmayayım. Bundan bakı dedem bile siz de etkeniz bulardı. Siz kim düşün olasan deseyiz şunu olamam. Durmuş kurgen ben. Lekin bakliyim ben bana şu hayalim bile. Çünkü çılayla çılayla bu farzatlardı. Ona dünyaya geldirgen içmeydi, çekmeydi farzandlarımdan. Cüneyim koyunum tuğuk. Bir tane kızım bana, üç tane oğlum var. Bahliyim ben. Çünkü otanı, onanı yapını kılgenim için bahliyim ben. Çünkü ben uzumda bilgenimde, kıygen bu genimde. Başkaça bulayım. Başkaça buluş mümkün idi hayat. Lekin şunlarda yapını kılıp, mekan bu genim yok. Şu enel vurgulup keçirimde onlarsa şu narsa bende. Çünkü ben yeri kökke yaşamadım adamım bir. Şimdi hurlaşlarını hayatta geçir olmuyor. Mikribonim hamxurim jon dedem jonim dada bellarimning quvvati shavkatim shonim dadam Hussabonim nuqtador piri kamonim dadam Hovlimizdi posmoni chin qumondonim dadam Canım dedem Mikribanım hemhurim Can dedem, canım dedem Dillerimin kuvvetim Şevketim Şanım dedem Hussabanım Nuktedanım Nurli imanım Dedem
hovlimiz ding osmoning shin qumondanim dadam hovlimiz ding osmoning shin qumondanim dadam jilmayin kirgahlaringiz bizga ko'p davlat ekan bosh bo'lib yurganlaringiz bizga ko'p davlat ekan qadringiz ko'p o'tkir Can dedem, canım dedem, dedem. Kadriniz köp, kutkum. Can dedem, canım dedem. Farzandlaringiz bor uchun ruhingizni shodlashar Farzandlaringiz bor uchun Hayotda qanday yashamaslik kerak deb hisoblaysiz? Hayotda insonda eng qochib yuradigan nimasi shu yolg'onchilikdan qochish kerak. Yolg'on gapirmaslik kerak. Bu hali aytadi-yu. Keyin yolg'on bir hazillashdim deyiladi-yu. Hazilni tagi zil deyiladi. Shu yolg'ondan sal yiroq bo'lish kerak.
Şu endi buni men aytib o'tishim shart emas, mana eskichada shu birovni bir g'ibatini qilishlik, bir yaxshi odamni yomonga chiqarib qo'yishlik, yomonni yaxshi qilib qo'yishlik. Bu eng yomon bir odatlarimizdan, shu narsalardan yiroq bo'lish kerak. Shu xiyonatkor bo'lmaslik kerak. U nafaqat o'sha xiyonat deganda bitta narsani tushunmasligimiz kerak. Ko'p narsalar. Bitta xiyonat deganda bu yurtga xiyonat, do'stga xiyonat, davlatga xiyonat, mulkiga. Nega bir sizni faqat shu yomon tomoningizni ko'rsatib sizga xiyonat qiladigan shunaqalardan bir iroq bo'lish kerak. Eng yomon fazilatlardan-da bu. Bizda musulmonlarimizda bizda shunaqa bir odat tusiga ham kirdirib olgandi, bemalol aytamadi. Shunaqalar ko'p. Men haligi bitta yo'q odamni gapirib tursam, "Ey qara, yo'q odam nima qilasan gapirib, bor o'sha o'zi bo'lganda gapirgin shu gapingni" deb juda ko'pchilik to'xtatib qo'yaman. Eng yomoni shu. Ba'zida o'zimiz ham qo'shilib qolamiz. Ha, deb ham turiladi. Menda ham shunaqa narsa bor. Ha, haqiqatan ham shunaqami deb men ham kamchiligini qidirib qolaman. Keyin tezda bir narsa menga ta'sir qiladi-da. To'xta deydi. Ha, to'xtadim. O'zim to'xtata bilaman. To'xta nima deyapsan? Nima qilasan? Nimanda keyin tezda boshqa tomonga o'tib, o'sha yaxshi tomonga o'tib turib, "Men qara, key yo'q odamni gapirmaydik. Nima bo'lsa ham xarakterda endi. Shunaqa yaralgan, bir kun o'sha kamchiligini o'zi ham bilib oladi" deb turib, gapni boshqa yoqqa bir to'xtataman. Ba'zida sherigan bo'lib qolaman. Shu ibodatlarga qo'shilib, mana bu qarasam, "Ja, kalla laqim millatib, astoydim, deb ham qolaman ba'zida. O'sha yerda ham to'xtata olmagan bo'lsam o'zimni, keyin uyga kelib ham yoki bir hal bemalolchilik paytimda yomonga ta'sir qiladi. Nimaga men shu odamni yomon dedim, nimaga gapirdim shu odamni" deb turib ham, keyin vaqt soati kelganda, "Shu odam yomon emas asli" deb ham hali yengil tortaman gapirib ham baribir. Hayotingizdagi eng katta tushunmovchilik nimadan kelib chiqqan? Tushunmovchilik meni tushunmaganimmi yoki umuman hammani menga tushuntirolmagansiz yoki tushunmagansiz? Men hali men bilan yaqindan bir suhbatlashmagan, yaqindan meni bilmaganlar juda ham bir osmon deyizki, bir o'zini katta oladi degan xayolda bo'lardi. Keyin gaplashgandan keyin, "Ey" deydi, "Siz boshqa odam ekansiz" dedim. "Men shu tomonlarimni tushuntira olmaganligim bilan bo'g'ilaveraman-da, men yaxshi odamligimni ko'rsata bilishni bilmayman-da. O'sha yaxshi bo'lib turibman, bitta narsa bitamda qovunchirib qo'yamanki, yana yomon odamga o'xshab aylanib qolaveraman. Aslida men hech kimga nisbatan bir g'arazli, hamkasblarimizga ham yoki boshqa yo'nalishda ham shu tomonlarni tushuntira olmaganligim, hammani yaxshi ko'rishligimni bildira olmaganligimga juda ham qattiq bog'laman. Balkim bu intervyu o'sha taxminlarni. Men hammani yaxshi ko'ramanda. Bu bitta savol berganida, sizni bitta qiz yaxshi ko'rib bo'lsa, oilangizda yoki o'sha palajinadan qanaqa chiqib ketasiz, oilangizda nima degan bo'lasiz? Bu bitta qiz kamlik qiladi. Meni kerak o'sha stadion suyib qolsin degan edim. O'shanga o'xshab men hammani yaxshi ko'raman, shuni hamma bilishi kerak. Aslida u gapni ham hozir shu ham tushunmovchilik bo'lib keltirib chiqarishi mumkin. Ya'niki bir muxlis sifatida qo'shiqlaringizni yaxshi ko'rib qolsin degan fikrda aytgan, sizlar to'g'rimi? Albatta, albatta. Lekin hozir endi ko'plar boshqacharoq ma'noga olishi mumkin. Ana endi o'sha tushunmovchilik bo'lishi. Ha, hali g'ashillarimga kelib to'xtaldi, hali bir xirgoy qilib aytdim, xirgoy qilmadim. Shunaqa qo'shig'im ham bor dedim. "Sen suygan narsa bor menda azizim" dedim-u. Keyin hamma konsertni nomini ham shunaqa deb e'lon qilingan. "Sen suygan narsa bor" bir ikkitasi kelib, "Kalla bormi? Bu nima degani, sen suygan narsa bor?" Shunaqa ham bir ochiq aytadigan bo'lib ketdilaringmi? "Shunchalik ham oshkoralikmi?" dedi. "Man" dedim, "to'xta.
Ben nima deyotganimni bilgin. Uni tayida nima ma'no turibdi, nima u kelib chiqishi, maqsad nima shuni so'ramaysanmi? Buni nimaga bunaqa deb ataganimizni, konsertni nomini. Da nima bo'pti menga tushuntirchi dedi. Meni muxlis eshityaptimi? Meni eshitib mazza qilyaptimi? Nolamga yoki ovozimni dardiga yoki o'sha qo'shiqni yo'nalishiga mazza qilyaptimi? O'sha narsa bor dedi. U suygan boshqa nima bo'ladi menda? Shu qo'shiqni yetkazib beryapman. Keyin men suygan narsa bor, senda azizim dedi degan joyi ham bor oxirida. Ha endi bu nima dedi? Ha meni eshityapti-ku dedim. Men uni unga nisbatan sen suygan narsa ham bor menda azizim dedim-da dedim. Meni eshityotganligi uchun men ham uni yaxshi ko'ryapman. Shu narsa bor-da unda ham. Deb alay tushuntirib konsertda dasturni nomini shunaqa deb endi haqiqatdan ham shunaqa endi mali muxlisga biz nima yetkazib beramiz? Biz qo'shiq yaxshi bir qanaqadir ohang, qanaqadir kichinagina nolamiz. Bitta ashlarda o'sha nolani qilib ketmasam, boshqa aytdingizmi dedi. Nima desam, "Men aytdim, bunday qilib aytgan joyingiz bor edi-yu" dedi. Shu narsalargacha e'tibor beriladi-yu. O'sha narsa bor-da deganman. Shu o'sha men suygan narsa yoki u suygan narsa shu bir-birimizga bo'lgan hali aloqa. Qo'shiq shu yo'nalishimiz, san'atimiz bo'yicha aloqa narsa. Unda ham bor, menda ham bor. Hayotingiz mobaynida sizni sindirishga harakat bo'lganmi kimlardir tarafdan? Va siz buni bilganmisiz, o'zingiz singanmisiz? Yo'q, men bu narsalarni sezmaganman. Chunki hayotimda bunaqa narsalar bo'lmagan. Endi bo'lsa ham menga ta'siri bo'lmaganmi? Yoki men tushunmaganman bunaqa narsalarni o'tkazib yurganmanmi? Endi o'zlari biladi kim nima qilgan bo'lsa. Muxlislar orasida shunaqa gap bor, endi sizlar jonli ijro doim kuylaysiz, doim jonli ijro sizlar kutiladi. Muxlislar o'ylashadiki, qanaqadir bir kuchli giyohvand moddalarni iste'mol qilsa, ovoz yaxshi bo'lar ekan deydi. Shunaqa gap bor, uni bilasiz. Qaysidir san'atkorlarga to'g'rima-to'g'ri aytishgan misol uchun. Xo'p, to'g'rimi shu gap bor, to'g'rimi? Ha, bo'ladi, shunaqa gaplar bor. Demak, haqiqatdan ham shunaqamikan? Ustozlardan kelib chiqib gapirsangiz bu endi ichadigan choyga qiziqadida, shu choyda nimadir bor deydi. Choyda ham bor ekan. Yo, shunaqa mana choy yoki umuman choynak ichida nimadir bor, ular endi choyda choyda ichayapti, lekin boshqa narsa deb o'ylashadi misolda endi. Endi bu narsalarni qilmaganim uchun bu savolingizga men javob bera olmaymanda. Yo, shunaqa gap bor, eshitganman, eshitganman. Buni san'atkorlardan ham eshitganmi? Ha, eshitganman. Nima, haqiqatan ovozni kuchaytiradimi yoki qanaqadir ovozni bir ochadimi, shunaqa gaplar ham bormi? Bu endi shunaqa narsa bor, san'atkorlar aytadi, ilhomni keltiradi, o'sha ijrolar chiroyli bo'ladi dedim. Men buni endi qilmaganim uchun bunaqa narsani men ijroni chiroyli qilish bor-u, yuragini berish kerak. Aytayotgan qo'shig'iga yurak berilsa, to'g'ri. Hamma kayf o'shanda-yu. To'g'ri, to'g'ri. Nimaga biz endi o'sha avjda ham olaveramiz, qanaqa aytish kerak bo'lsa aytaveramiz. Buni endi bilmayman, o'sha man bu narsaga yaqin emasman, bunga aloqasi yo'q. Ha, aloqam yo'q. Oqsaganimni sababi bu savolingizga tushundim. Chunki men buni tushunmayman. Qumor o'ynaganmiz. Ya, endi pirra o'ynaymiz biz. Ya, pirra o'yini bor-ku. Pirra nimaydi u? Misol tuz qora eng kattasi bo'ladi, o'nda urdi deydi, valetda urdi deydi, tuz tashlab turib, hali holiga hol dedim. Pul tikilarmi qanaqadir? Holim yo'q, pul tikilmaydi. Bu eng qiziq o'yinlardan-da, bir to'rt kishi o'ynaydi-da buni. Haligi kim ko'p karta olish. Haligi. Xullas qimor emas-da bu. Yo'q, qimor emas. Pul tikilmaydi, boshqa qilmaydi. Million marta ham eshitib joningizga tegmaydigan boshqa xonandalar qo'shig'i. Shunaqa qo'shiq bormi? Ha, endi men yaxshi qo'shiqlarni rostdan ham milliondan ham ko'p eshitsam kerak. Million martadan ham. Chunki yaxshi qo'shiqni yaxshi ko'raman. Ha, tushundim. Mana endi Tohirni ijodini yaxshi ko'raman. Mahkamovni. Men o'zimni sevaman, menga o'zim yoqadi. Endi menga baribir kim qanaqa boqadi. U ham juda nozik didlik.
juda ham she'r tanlash qobiliyati zo'r, keyin yaxshi bastakor. To'g'ri. Xurshidni ham eshitib yuraman. Xurshidni ham ovozda qanaqadir dard bor-da. Uni pastdan aytganda ham dardi boshqacha, avish qilganda ham bir dardi boshqacha. Uni ham o'ziga yarasha dardi bor. Buni ham ko'p eshitib yuraman. Endi bu gapimdan qolgan ustoz san'atkorlar nima bo'lmasa kerak. Xafa ham bo'lmasa kerak. Endi aytib bo'ldingiz-ku, yaxshi qo'shig'i ko'p eshitaman. Ha, yaxshi qo'shiq deganim o'sha endi ustozlarga o'tmoqchi edim. Mana ustozlarda ham ko'p yaxshi ijrolar, o'sha o'tib ketgan marhum ustozlarimiz ham maqomlarini, mana Rasul Qora akalarni maqomlarini, yo'nalishlarini men dodda olaman. Rolda ketayotib ham tamburlarda tarang-tarang qilib olganda duvaraman. Shuki Azartni san'atkor, ijodkor bo'lganda Rasul Qora akalar, Mamadali bilan. Bitta ikkita qo'shiqlardan ham aytib turaman, lekin haqiqiy bir yonib qo'shiqlarni kuylagan insonlarni qatorida ustoz san'atkorni shu insonni bilaman. Pattaxon akalarni o'sha aytibman, yaxshi qo'shiqni hech qachon o'tkazib yubormayman. Vohasan, endi bu hozirgi berayotgan savollarim qisqa savollar, endi javob katta bo'lsa ham farqi yo'q. Voha san'atkori deganda birinchi bo'lib kim ko'z oldingizga keladi? Voha san'atkori deganda. Endi men o'sha taniganim, hurmat qilganim Mahmud akam. Mahmud Namozov. Ha, ha. O'sha loha deb o'sha aytilyapti, baribir. Mahmud akam bilan bir qadrdon bo'lganmiz. Shu odamni nima bilan aka-uka ham deb bilganmiz birinchi Ravshan Namozov bilan. Endi biz o'sha haqiqiy bir ijodni boshlaganimizda Ravshan aka bilan Mahmud aka ijodidan ko'proq bahramand bo'lganmiz, ko'proq eshitganmiz. Hali kovushim, bo'lishim chiqib, yo estradamiz, yo bir folklormas, haligi ajoyib bir yo'lda, yo'nalishda chiqqan birinchi Ravshan Namozov. Undan keyin Mahmud aka chiqib qoldi, qarasam u ham Namozov. Qo'shiqlari Mahmud akamni eshitib ketish uchun ham akukamikin bular deb turib, haqiqiy bir surxoncha bir nimani olib chiqqan bular. O'sha bizda haligi vodiycha yo'nalish deydi, surxoncha deydi, mana buxoracha deydi, xorazmcha deydi. O'shunaqa insonlar olib chiqilgan, keyin shularni bilaman. Keyin Shermat Fayzullayev bo'lardi, plastinkalari chiqqan. Bu inson xorazmlik bo'lganlar, a? Biz bilmasak ham bilmasak ham shu xorazm tomonidan Shermat Fayzullayevni plastinkasi chiqibdi deganda Ahmadjon Shukurovni, Shermat Fayzullayevni nimalari chiqib plastinkalari deylardi. Keyin borib ustoz san'atkor Sherali Jo'rayev, o'sha Shermat Fayzullayev, Ahmadjon Shukurov shular plastinkalari chiqqan. Endi biz rasali qaysi sohani tanlaylikmikin, san'atkor bo'laylikmikin, xodim bo'laylikmikin deb turgan paytlarda shu plastinkalar chiqib shu san'atga ko'proq keyin bizni haligi burib yuborganda shu qo'shiqlarni eshitib bilganlarim shular. Keyin kimning muxlisi ko'proq, Og'abek Sobirov yoki Ozarbek Nazarbekov? Endi mi? Buniki Og'abeydik ko'proq, Ozodbekdik ko'proq deyolmaymanda, sababi endi buni aylanib yurib bilib chiqib keyingi nimalaringga aytishim mumkinda. Endi qiynalsam ham shu savol uchun men javob axtaramanda. Endi o'zini og'ani ham Og'abeydi ham o'zini chiroyli yo'li, o'zini yo'nalishi, o'zini muxlisi bor. Ozodbek ham xuddi shunday. Ozodbekni man o'zi yoshligida bunday haligi taburetka deydilar, to'r burchak narsalar qo'yilgan oq ko'ylakda manaqa qizil rangli oq ko'ylaklar kiyib chiqib o'sha Muhur akam bilan yurgan, ijod qilib yurgan paytda bir qo'shiq aytgani, o'shanda muxlis bo'lganman. Shu bola xudo xohlasa zo'r ijro qildi, zo'r qo'shiqchi bo'ladi deb nimamdan o'tgan, men birovga aytmaganman. Bunday turishlar ham yaxshi insonligi, odobi, chunki Muhur akamda tarbiya olgandi Ozodbek.
Şunaqa çıraylı bir aytıp çıqqan svita muzikalarda birinci çıqışı şunaqa bolğan. Endi osha gapim aynalı bolgulup bularni men muxlisini bilib beraman. Xo'p, keyingi savolim, Farg'onada eng qimmat narsa nimada? Qimmat narsa? Bodringda. O'zimiz yetishtirib, o'zimiz qimmatga olamiz bozorda. Eng arzoni chi? Eng arzoni ham bodring. Eng arzoni ham bodring. Xo'p. O'tgan yillar ichida umuman ijodiy mobaynda ko'zingiz yo'q bosib qolgan paytlar ham bo'lganmi? Qanday? Havolanim? O'zi faqat shu ma'noda ishlatiladi bu ibora. Ko'zingiz yo'q bosib. Yo'q, men hech qachon havolanmaganman. Birov ham aytmaganmi? Yo'q. Ko'zing yo'q bosibdi demaganmi? Yo'q, o'sha aytdim-ku, o'sha men bilan kim suhbatlasa, kim gaplasa. Ungacha lekin bo'lgan bunaqa nima, to'g'rimi? Ya'niki, siz bilan suhbatlashgunga qadar shunaqa deb o'ylashganda lekin, to'g'rimi? Ha, o'ylash. O'ylash. Lekin suhbatlashgandan keyin bu narsa nima qilgan? O'zingizga bilinmagan. Men juda ham haliga kirchimol deydimi? Samimiy insonman. Hech qovolanishdi ham. Yoki mana qo'shiqni zo'r aytib qo'ydim. Mana bitta tadbirni zo'r o'tkazib qo'ydim. Menda qasi yo'q. Bu ma'tanishni ham yomon ko'raman. To'g'ri gap, o'sha o'zimiz soha yo'nalish bo'yicha hech qachon biron joyda bir zo'r aytib yubordim, hamma qoyil qoldi, qashacha yubordi ham demayman. Men juda ham bilmayman, hech qovolanmaganman, hech yog' bosmagan. Siz uchun eng tarbiyali xonanda kim? Bitta ayting faqat shu. Qayerlarga keldi birta shuni ayting. Bitta faqat. Endi ko'p, lekin bittasini aytaman. Ustozim shu marhum Og'injon aka madali. Eng tarbiyasizchi. Ya buni ayta olmayman. Xo'p, menga ko'proq aytavering mayli, ro'x. Yo, men ayta olmayman endi. Tarbiyasizlarni ko'rib turibmiz. Mayli, o'zlar bilib olishsini. O'zlar biladi, muxlislar o'zi biladi. Ha, biladimi? Tarbiyasizni o'zi mana. San'atdan ketayotgan san'atkorlar bo'lyapti-da. Qo'shiqchilar. Aktyorlar. Nimadir o'zgaryaptimi? Ular uchunmi yoki? Yo'q, san'at uchun. Yo'q, hech qanaqa. Ularni ketgan hech narsani o'zgartirayotgan yo'q. Nima o'zgarishi mumkin endi? Sizga ta'sir qilyaptimi? Yo'q, menga ta'sir ham qilayotgani yo'q. Endi shuni ep ko'rishdi, shuni nimani mana Xudoning yo'lida o'sha nimadir qilishib, ihsonlar qilishib, harakatlarni qilyotibdi. Bu ham nima qilishayotgan bo'lsa, Allohga ayon, Xudo biladi. To'g'ri yo'lda bo'lsa, asli mana shu yo'nalish bo'yicha juda ham chiroyli ishlarni qilishyapti. Aka, rahmat, juda ham samimiy suhbat bo'ldi. Bu oxirgi savolim, faqat noto'g'ri tushunmaysiz. Inson o'limni eslab turishi kerak deyishadi. Albatta. Alloh ko'rsmasin, uzoq umr ko'ring. Lekin bu eng oxirgi intervyu bo'lganda nimalar degan bo'lardingiz? Xalqimgami? Ham, ko'nglingizda nima o'tyapti? Farqi yo'q. Umuman nima degan bo'lardingiz? Endi men birinchi o'rinda shu farzandlarimga nasihat qilardim. Shu yaxshi inson bo'lishligini. O'sha bizdan keyin ham bizni haqimizga chiroyli bir duo qilib yurishdilarini. Keyin shu falonchining o'g'li, dadasi ham bir yaxshi odam bo'lgan, yaxshi farzand, insonni farzandlari degan bir rahmatlar olib keladigan farzand bo'linglar deb ularga bir maslahat qilib bergan bo'lardim. Shu narsani ularda shu joq qilib ketgan bo'lardim yuraklariga. Keyin yurtimizda yaxshi insonlar ko'paysin deb turib kalima qaytarar edim. Yaxshilar ko'p bo'lsa yaxshi. Bu bizning yurtimizga, bizning musulmonchiligimizga, bizning davlatimizga yaxshi insonlar ko'p kerak. To'g'ri. Keyin
qariyalarimiz ko'p kerak. Iloyi mashu yoshi ulug'larimizning umri uzoq bo'lsin. Bular haqiqiy bir yurtimiz uchun, kelajak uchun, yurtboshimiz uchun hamisha duoda bular. Shunaqa qariyalar ko'paysin biz yurtda. Shu narsalarni aytardim. Shu yoshi ulug'lar ko'p bo'lish kerak-da biz yurtda. Shunaqa bir duo go'ylarimiz. Keyin hech qachon shu bir-birlarini aldamaslikdi. Hali ham aytdim, yolg'on eng yomon narsa. Hech qachon aldamaslik kerak. Bu yaratganga ham, shu dinimizga ham hech narsa xush kelmaydi o'n narsalar. Shu bizdan keyin ham yurtimizning kelajagini büyük bo'lishini, yuksalishini aytib o'tgan bo'lardik oxirgi vaqtlarimizda ham. Chiroyli yurtimizga hech qachon ko'z tegmasligini, insonlar bir-biriga mehribon bo'lishligini, bir tan, bir jon bo'lishligini so'rab o'tardik. O'sha bitta aravani to'r yoqqa tortsa, qanchalik o'sha to'rroq ham qiynaladi, chunki yana qaytarib olish uchun yelkasini og'rig'i bo'ladi, qo'lini og'rig'i bo'ladi. Shuning uchun bir tomonga tortilgan arava ko'chishi ham joyidan yengil bo'ladi. Shunaqa xalqimiz bir-biri bilan jips bo'lishligini, shu bir tomon bo'lishliklarini, shu yaxshilik sari hamma shu bir qanday yo'nalishliklarni so'rab o'tgan bo'lardik. So'raydigan narsalarimiz ko'p. Ko'p narsani so'ragan bo'lardik shu umrimizni oxirida. Aka, rahmat kattakon. Sağ ol. Umringiz bo'lsin. Samimiyatingizga ko'z tegmasin. Rahmat. Xudo xolasa hali siz bilan juda ko'p intervyular qildik. She'rlar to'g'risida nima qolib ketdi? Yax. Qo'shib yuboraman, albatta. Yo'q, men. Qarang, qoyil tilga bor-ku. Xo'p ketardi hozir. Keyin u yoqda ham nima qilishga to'g'ri keladi? Mana o'sha gapirib qo'ygansiz she'rda, tayyida turib. To'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Xo'p. Endi aytdim sizga, vodiyga birinchi marta kelishim. Anorog'a, Andijonga kelganman, lekin Farg'onaga bir. Men sayoz fikrlab sizni fikrlaringizni ham chalg'itib qo'ygan bo'lishim mumkin. Suhbatimiz yaxshi ketyapti-mi axir? Jarayon yaxshimi? Alloh qo'shsin. Endi haliga kutilmaganday tashrif bo'ldi-da haliga. Baribir biz ham qanaqadir tayyorgarlik qilib qo'yishimiz kerak edi, so'z o'rganishimiz kerak edi. Yo'q, qaytanga. Hali kutilmaganday boshqa bo'ladi. Men tayyorgarlik ko'rib, siz tayyorgarlik ko'rmaganingiz juda ham zo'r. Yaxshi bo'ladi. Endi men haliga sizni so'rash uchun o'ylamadingiz-da, borini gapirdingiz. Yo'q, borini gapirishga chunki joyida nimadir gap topish qiyin-da baribir. Endi o'qishga endi kirdim-da, mana 5 yildan keyin kelsanglar men boshqacha saylashim mumkin. Bo'ldi. Hali dona-dona kitob yig'ilib gapirishim mumkin. Men hozir qishloqcha ketyapti biz. Juda ajoyib. Xo'p. Shu Farg'onaga birinchi marta kelishim. Deylik, mana Oltariqqa bordim. Oltariqda birinchi rahmatli xonaka xonadonda bo'ldim. Keyin yana boshqa joylarda, bozorlarda yurdim. Aniq joylar esimda. Deylik, mana xonakani to'yxonasi yoki choyxonasi deylik, o'sha yerda ham bor ekan sherni haykali. Keyin yana boshqa joylarda ham ko'rdim. Oltariqqa kirish joyida ham ko'rdim. Mundoq yo'lga qarab turmayapti-da. Va bunaqa qilib turibdi. Deylik, kelayotgan odam kutmayapti-da, bunaqa qilib turibdi-da endi. Nima uchun sher ko'p ekan degan savol tug'ildi menda. Balkim shuni javobini bilsangiz, sizdan so'ramoqchi. Ha, sizga birinchi o'rinda bizni vodiyimiz yoqdimi? Allohga shukr, juda yoqdi. Mana sher yoqibdi-ku. Yo, endi sher qiziq tuyuldi-da. Endi bilmayman. Bizdan o haykal tarashlarimiz sherni yashas, yasash osonmi bilmayman. Juda ham sher ko'p. Endi hazillashdim bu tomoniga. Albatta endi buni ham bir ramziy bir ma'nosi bo'lsa kerak. Endi shu yigitlarimiz sherdek bir qo'rqmas bo'lishligini, sherdek bir baquvvat bo'lishligini, sher yurak bo'lishligini shu kelajak yigitlarimiz, baribir aynan bu yoshlar. Bizni endi hali kattalar aytadi, bizni bularimiz bu bo'ldi, endi yoshlar deydi-yu. Mana shu kelajakda yoshlarimiz o'sha bu sherni haykalini ko'rib, sherni ko'rib, men bir sherdek yigit bo'lishim kerak, sherdek baquvvat bo'lishim kerak degan bir ramziy ma'noda shunaqa narsalar haqiqatdan ham aytganingizdek juda ham ko'p.
Meni ham xonadonimda bor. Ha, e, uni ham aytmoqchi edim. Siz ham xonadoningizda bor. Avval intervyularda videosini ko'rib o'tdim, o'shanda bor. Etib katta bo'lmasa ham kichinagina sher bor. Sher ham bor, bu yerda kiyik ham bormi? Kiyik bor. Ochqomasin degansiz. Laylaylar bor. U kiyikni o'qib turibdi-da, endi o'shani ko'rib shu ozib ham ketmasin. Hali yomg'ir yog'ib to'kilib ham ketmasin sementi deb o'sha kiyikni to'g'risiga qo'yib qo'yilgan. Bu endi eng zo'ri nevaralar uchun, mahalla uchun zo'r o'sha. Xonadonimga qo'yilgan rasmlarga tushlarda kelishib, ushlashib, hali endi tilga kiryotganlar ba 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 deb chaqaloqlar hali nimalar borib o'ynaydi. Eng mazza qilaman, kiyik ko'tarishadi, sher ko'tarmay, o'sha narsalar qo'yib qo'yilgan uchun ham dilim yayraydi. Jajjilari chiqib tomosha qilsa, laylaylar ushlasa, joydan suv qotishsa, qo'zi qorillar ham bor. Mana shunaqalarni ko'rib, shu aytganimdek, sherni qo'yishdan maqsad o'sha shu narsalarni o'ylab qo'yilgan deb bilaman. Undan tashqari men boshqa nimasini bilmayman. Nimaga qo'yilgan sababini bilmayman. Lekin o'sha ramziy shu ma'noda shunaqa bir yigitlarimiz, sher yigitlar bo'lsin. Keyinligi mehnatdan qaytmaydigan bizni yurtimiz endi hamma joy ham shunaqa mehnatga shu bizni oltariq endi rostdan ham bir dehqonchilik uchun juda ham mirishkor, tadbirkor, harakatchang, bog'roq hamma yerda qiladi. Shu ma'noda shu sher haykallarini ko'paytirilgan bo'lsa kerak. Tushunarli. Aka, ilohim sher yurak yigitlarimiz ko'paysin. Nafaqat bizni yurtda, davlatimizda ko'paysin. Hamma sher bo'lish kerak. Hamma baquvvat bo'lish kerak, hamma sher yurak bo'lish kerak. Xo'p. Aka, katta rahmat. Rahmat sizlarga, rahmat. Javoblar uchun. Menimcha bu yerda tilmas dil gapirdi. Juda xursand bo'ldim. Yaxshi kutib olganingiz uchun. Boshingiz omon bo'lsin. Jonli ijrodagi qo'shiqlar uchun. Rahmat. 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 Hamisha shu bir-birimiz uzoq yillar yo'qlab yurishdi. Alloh nasib qilsin. Chiroyli kunlarda, chiroyli yuzlarda, chiroyli bir kayfiyatda bir-birimizni kutib olaveraylik. Rahmat. Sizlarga ham ijodingizlarga faqat barkamollik, omad, shu ilgarilik tilayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Bizni siylabsizlar, sizlarni Alloh siylasin. Salohim, aytgan gap-so'zlaringizga rozi bo'ldim. Rahmat, ming marta. Rahmat.